oxiri savolim. O'zbekiston sharoitida bor narsa, ko'p yil hamma ham soliq to'lamagan. Soliq davlat byudjetiga tushadigan narsa. Davlat byudjetidan pensionerlar bor, studentlar bor, davlat ishchilari bor. Oxirat kuni to'lamagan soliqlar ertaga 33 million aholi yig'ilib, mani haqqim ber deb turib oladigan qarzmi to'lamagan soliq yoki bu gunoh darajasi mana shu hukmi qanaqa? Bizi halkımız boylik doğrusu da orzum hem kimi kılıçtı ünütüp koyuptu. Bana mesela sahabelerin zamanası da haram arzam mıydı, halal arzam mıydı? Hemimiz 100% imamız var. Haram bugün şart normali var. Gaz, svet, piniyası var mı? Öz aslında şu gaz, svet ki mesela vaktinden ötküzü varsayız, peyni töleyesiz degen şartı koyuş. Şart an caiz mi? Caiz mi sözü? Aslında. Bu rasmiyetçiliydi kızı yok. Yok, bu muhim caiz. Birinci o'rinda sheriklikka qo'shilayotgan paytda hozirgi kunda 5 ta narsani qattiq e'tiborga olish kerak. Biznesga qaytsak. Xo'p, tadbirkorlar juda ko'p, o'zimizda ham shu narsa bo'lardi ko'p marta. Oborotda pul yetmaydi, bankka bora olmaydi. Diqqat konkurs. Aynan shu videoning tagida eng zo'r izoh qoldirgan muxlisimizga 1 oylik biznes davolash kursimizga 10 million so'mga voucher beramiz. Shaxsan o'zim 26 avgust kuni izohlarning ichida eng qizig'ini tanlab olaman va Telegram kanalimda e'lon qilaman. Assalomu alaykum. Milliard ko'rsatuviga xush kelibsizlar. O'zi ko'pincha tadbirkorlar bilan ko'p ishlaymiz. Juda ko'p paydo bo'ladigan savol, tadbirkorlikda ko'pincha pul yetmaydi. Lekin kredit olishdan qo'rqadi, mumkin emas, joiz emas degan joylari bor. Sherikchilikda ko'p muammolar paydo bo'ladi va hokazo. Juda ko'p savollar borki, qattadir Google'dan qidiramiz, qattadir tanish imom akalardan savol berib javob olishga harakat qilamiz. Bugungi mehmonimiz aynan shu yo'nalishdagi bir katta mutaxassis, o'zimiz ustozimiz Abdumannon aka. Abdulloh domlamiz, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Va alaykum assalom, rahmatullohi xush kelibsizlar. Domla, mana shu o'zingiz to'g'risida ozgina ma'lumot bersangiz, chunki har xil imomlar bor, har xil domlalar borki, men o'zim ham bir nechtasiga murojaat qilganman qaysidir biznes savollari bo'yicha, lekin biznesni umuman tushunmaydigan imomlar bor-da, bilimini biznesga qanaqa qilib qo'llash bilmaydi. Sizda o'zingiz to'g'risida desangiz, qattiq ilm olgansiz, biznes bilan ya'ni biznesi ichida yurganmisiz, biznesi ichini tushunib, shu bor ilmingizni qanaqa qilib qo'llaysiz? Shu to'g'risida ozgina ma'lumot bersangiz. Men ismim Abdulmannon Abdulloh. Xo'p, asosiy o'qishni biz madrasa Andijondan boshlaganmiz. Undan oldin ustozimiz Rahmatulloh Qoraka degan katta olim zot bo'lardi. U kishi sohasi o'zi ham qoriydilar, ham olim edilar, ham tariqat peshvosi edilar. Uchta tomonni jamlagan inson edilar. O'sha kishining huzurida 4 yilcha ilm olgan edik. Mehmonxonasida yashab ilm olgan edik. Bo'libamiki, har kuni birga yotib, birga turib o'sha hayotimizda. Keyin madrasada o'qidik. Madrasani ham bitirib, Alloh bizga juda ajoyib ustozlar nasib qildi madrasada ham. Sohibjon domla deb Alloh ham umrlarini uzoq qilsin. Keyin 2003 yillarda mana Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi huzuriga keldik. 2003 yillarda o'sha paytlarda u hazrat tashqarida hijratda yurgan paytlarida rosa orzu qilardi. Qana bir ana qilsa ekan deb. Ya Alloh nasib qilib, qarang, u kishini oldiga keldik. Keyin qarangda yana ba'zi bir holat o'p qoldi. Hazrat safarlari ko'p bo'lardi, boshqa ishlari ko'p bo'lardi. Shunda bo'sh kunlarimiz bo'lardi. Shunda hazratda bir sheriklar bor, Zohidjon Qoraka degan. Oldilariga borib turmoqsam ekan dedi. Endi hazrat bilan maslahatlashing, bir yana bir tashqariga ham chiqishni bir rejalashtirsiz. Xo'p, deb turib shu orqali to'g'risi hazrat bilan maslahatlashish ham ajoyib bo'lgan. Hazrat yo'q deb bo'lsa nima qilamiz ekan degan fikr paydo bo'lgan. Keyin yaxshi yo'li biletni olib oldiga kirib duo qilib bering deyish bo'lganda. Ajoyib bo'lgan. Kirib turib hazrat shu biletni olib shu ketayotgandek duo qilib bersinlar desa, iye dedilar, hop Alloh baraka bersin, ilm nafa bersin deb duo qildilar. Shunaqa qilib Devband degan Hindiston Devband degan joyda o'qiganmiz. U yerda ajoyib bir tomoni shundaki, hamma jihatdan ta'lim berilinadi. Yonida tibbiyotdan dars berilinadi.
7 yıl 8 yıl okuyan bola 8 yıl içinde tabibim bulup çıkardı. Tabibim bulup çıkardı. Kompyuter var hazır. Kompyuter sahası bulup çıkardı. Şunga hazır yükünde mesela alhamdülillah iqtisodiyam qo'shib qo'ydi. Bu özü aslında şu yakın günlerde sodir bo'ldi bu iqtisod qo'shilishligi. Sababi nima? Muhammad Taqiy Usmoniy hafizahulloh şu özünün sohbetlerde, köp sohbetlerde aytadı ki biz ballar şu doğru dini fikrini örgen yaptı. Lekin taşkı dünya bilan alakası bağlanmaya kaldı. Bizi ahli ilimlerimiz ilimge hazine bularken de gari. İlimge hazine bularken ilim boçkası bularken de. Lekin taşkı dünya bilan bağlanıcı vasıtası yok iken. En kıyın tamamı şu iken gari. Zor zor alın ballar var. Hadislerde yotla vargen. En karlıgi yaşlıgi de bugün. Hadislerde yotla vargen. Fikri yotla vargen. Bir de joydan gapirsangiz ilib chiqaradi, teshib chiqaradi. Lekin tashqi dunyoga bog'lanishlik degan narsa bo'lmagan ekan. Ular bilan ularga tushuntirish, ularning biznesini olib keling mana bu yerga o'tiraylik, birgalashib hal qilishlik degan narsa shu vaqtga to'g'ri bo'lmagan ekan. Ya'ni hamma diniy olimlar ham tashqi dunyodagi qaysidir savollar paydo bo'lsa, javob bera olmaydi deb aytmoqchi. Ha, albatta. Javob bera oladigan, qarangda, javobini bilgan taqdirda ham uni hali tashqi dunyoga qo'llash, tatbiq qilish degan narsadan shunaqa uzoqlashib qolgan ekan. Sizda qanaqa tajriba bo'lgan? Biznes bo'yicha mana ko'p maslahat berasiz. Sizda qanaqa biznesda aynan tajribangiz bo'lgan? Nimaga siz qo'llolayman deb o'ylaysiz boshqalarga? Qiziq tomonini aytaymi? Meni atrofimda bari tijoratchilar, ishbilarmonlar hammasi yig'ilib qolgan, qarang. Shu Toshkentga keldim. Toshkentga kelishim bilan chunki men bu savol-javoblar o'tkazishni madrasada davrimdan boshlagan. Madrasada ham ba'zi bir masalalar kerak bo'lsa, ko'r qo'yinglar shu masala nima bo'lar deb turib, doimiy ravishda men savol-javob bilan shug'ullanganman. Bolalar, sheriklarimiz darsga kirib ketishardi. Darsga kirib ketishda menga bitta sinf ham berishmagan, qarang. Nimaga desam, shu kirib ketayotgan domlalar avval mukallama qilib olsin, ya'ni darslarni ko'rib olsin, sizdan o'tkizib olsin, to'g'ri-noto'g'riligini, savol-javobini qilib olsin, keyin ular kirib ketaveradi. Men u domlalardan anaqasiga shug'ullanaman. Ustidan shug'ullanishlikka kirib ketaveradi, chiqmagan joyini mendan so'rab oladi, dars beradiganini mendan o'tkazib oladi. Shunaqa holatda menga taklif qilishgan. Tashqidan keladigan odamlar savol javob ham menga ro'bara bo'linardi. Alhamdulillah, Alloh shunaqa. Keyin Toshkentga keldik. Kelganimizdan keyin atrofimiz to'la ishbilarmonlar, ishlab chiqaruvchilar, savdogarlar, tijoratchilar, sarroflar, hamma shunaqa. Majbur bo'ldikki savol javobga. Ishini ustiga borishlikka. Nima qilish qilmasdik? Qaraydi, bu narsa bizi shu narsani ichiga tortib ketdi. Tortib ketib turib, biz o'qigan joylarda ham aytayapman-ku, hozir mana Pokistonda ham Darul Ulum degan Karachida Darul Ulum bor, Devbandda ham Darul Ulum bor. Endi Pokistondagi joy o'ta rivojlanib borgan. O'ta rivojlanib borgan. O'quvchi madrasani bitiradi, sertifikat beradi. Iqtisod sohasida mutaxassis degan sertifikatni beradi. O'qitishni o'qitish farqi bor-da, mana misol ham iqtisodiyot universitetlari bor. Lekin ularni diplom bor bolalar bilan suhbatlashsa, iqtisodiyot to'g'risida unaqa bilimi ham yo'q-da. Qanchalik bu nazariya tomonidan iqtisodiyot o'rgangan yomon emas, yaxshi deb bilaman, lekin tajribangiz bo'lmasa, misol uchun-da, qanaqa qilib ichida yurib, endi chunki mana biznes ichida yursangiz juda ko'p nuanslari bor-da, baribir nozik-nozik savollar bor. Aynan mohiyat tushunmasa, aytganingizdek, ichida bilimini qo'llashda to'g'ri kelmay qoladi-da. Aytayapman, menga Xudo bergan fazilni qarangki, juda katta bir sarrofdir bilan valyuta ayirboshlashma shug'ullanadigan bir sherigimiz bor edi. Uni ishini to'g'rilaymiz deb turib, bir 3-4 yil o'tib ketdi, qarang. To'g'rilaymiz deb turib 3-4 yil o'tib ketdi. Uni mobaynida u ustozga murojaat qilingan, bu ustozga murojaat qilingan, dunyoda eng katta o'sha shu sohani mutaxassislarga murojaat qilib turib to'g'rilashga harakat qildik. Yana bittasi, divan, shunaqa mebellar ishlab chiqaradigan ishlab chiqaruvchi bo'ldi. O'zini haligi ishchilari to'g'risida, o'zini ishlab chiqarish to'g'risida tashadi oldimizga, to'g'rilab bering deb. Unga ham 1-2 yil o'tib ketib qoldi, qarang. Haligi to'g'rilaganimiz uchun undan so'raymiz, bundan so'raymiz bo'laylar. Uy quruvchi birodarlarimiz bor, qarang. Uy qurib topshiruvchi. Ularni ishini to'g'rilashlik uchun yana murojaat bo'ldi. Qisqasiki, biz bu holga kelguncha to'g'ri javob bera oladigan bo'lguncha ishni ichida bo'ldik. To'g'ridan to'g'ri savol-javob bo'ldi. Alhamdulillah, 1-2 yil oldin Pokiston, Hindistonda juda katta-katta ulamolar, bo'lmaganki Muhammad Taqiy Usmoniylar keldilar. Kelgan paytlarda biz ham savollarni to'plab turdik, ro'yxatlarini to'plab turib, bu ishbilarmonni ishlab chiqaruvchining ishi bunaqa bo'lyapti, bu pul purishniki bunaqa bo'lyapti, buniki bunaqa bo'lyapti, hammasini sekin-sekin javoblarini oldik-da. Keyin ne anaqasini ham berdilar. Bog'lanish kontaktlarini berib, shunga bog'lan, unga bog'langin, bunga bog'lan qildilar. Qarang, alhamdulillah. Aytayapman, biz ichida yurib, boshimizga muammolarni ilib, keyin javob qidirishni boshladik-da.
zikir ahlidan so'rang platformasida ham hayot a'zosi. Siz yaqinda bilib qoldim bu narsani. Hamma menimcha foydalanadigan bir platforma. Nechta hayot a'zosi bor? Nechtadan bittasisiz? U bundaydi. Birinchi Hazrat vafot topdilar, Alloh rahmat qilsin. Vafot topdiganlardan keyin Salohiddin domla mashhur anaqalardan. Keyin yana Zohidjon domla, Hazrat men birga o'qigan, Liviyada o'qigan. Shu yana bir 10 tacha domlalar katta-katta Hazrat shogirdlar yig'ildik. Yig'ilib turib endi nima qilsak ekan? Bu ish to'xtab qolishi yaxshi emas. Doni hop deyishdi, hammalar to'plandi, a'zolar saylandi. Bosh anaqa Salohiddin domla maslahatchimiz, Zohidjon domla maslahatchimiz. Ayfon domla boshqaruvchimiz shu anaqani, keyin Ismoil Hazrat u kishi ham shu asosiy boshqaruvchilarimizdan. Oxiri nima to'xtagan joyi shu bo'ldiki, Hazratda bir anaqalari bor ekan. Men yo'g'imda gapirgan gaplari bor ekan. So'rab turib, shu men to'g'rimda gapirganlarda bu kiyovlar Abdulbosit aytib qoldi. Bu bola ancha faqih. Endi o'zim to'g'risida gapirsam qanaqa qilib gapiraman? G'alati ham tuyularganda. Shu sohani yaxshi egallagan alhamdulillah deb turib ancha maqtagan joylar bor ekan. Lekin men uni eshitmagandim ham, keyinchalik o'zlari aytib qoldi qani. Yozib olgan ekan ham u kishi. Diyordu ki, hammalari bir bo'lib turib, siz shuni yurtsangiz, asosiy bir anqasi siz bo'lsangiz, qolgan biz hammalarimiz yordamchi bo'lsak deb taklif berishdi. Ajoyib. Shu bilan boshlanib ketdi. 6 yil o'sha bitta xonadan chiqmasdan, hech kimga boshimiz ko'rinmasdan. Kim bu deydi javob berayotgan deydi zikr ahlidan so'rayotgan hayot deymiz. Haqiqatda hayot o'sha ichida Ayfon domla bor. Nechta kishi bor? 10 kishicha bor. 10 kishicha bor. Ular o'sha markazda 2 kishi o'tiramiz. Men yana bitta kotibim bor. Ikkovimiz o'tiramiz. Ismoil Hazrat uchalamiz o'tiramiz. Qolganlari tashqarida. Masalan Ayfon domla o'zining ishi bilan yana bittasi Nodir degan bir outsource. Ha, xuddi shunday. Nodir, Muhammad Ali, masalan, yana o'sha shunaqa hammalar savollar kelib qolsa qiynalib qolgan, sohasiga tegishli bo'lsa jo'natib yuboramiz, javobni beradi, yozib yana ko'ra. Ajoyib. Shu 6 yil bo'ldi nima, Hazrat vafotdan beri. Endi qarayapmiz, bizda 70 yil ichida ateizm bo'lgan. Ateizmda shunga yarasha tizim ham shakllanib kelgan. Endi yangi dinga endi kirilayotgan bir millatimiz desa ham bo'ladi. Juda ko'p xatolar qilamiz. Qattadir ilm yetmaydi, qattadir bir privichka bo'lib qolgan, o'rganib qolgan narsalarimiz bor, esidan qolib ketganda. Keyin davlatning o'zidagi tizimda ham hamma narsa joiz bo'lgan narsaga rioya qilish ham qiyin. Mana o'zingiz ham o'tgan safar ham aytdingiz, bir ko'rishib gaplashganda hammamiz 100% nimamiz bor. Harom bo'lgan shartnomalar bor. Ham gaz, svet, pinyasi bormi? Bo'ldi, uje joiz emasdi. Shunaqa vaziyatda nima qilishimiz kerak? Mana biz misol uchun bizni boshqa yo'limiz yo'q. Elektrisetni shartnoma qilsak, qariy mamni olib tashlaydi, siz kim olib tashlamaydi? De shunaqa vaziyatlarda hukumat qanaqa, nima qilishimiz kerak? Svetsiz o'tirish kerakmi yoki bu narsaga istisnolar bormi qanaqa? Dinimiz shunaqangi bir keng, haligi jonli dinki. Jonli din, o'lik din emas, jonli din. Ki hamma holatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonalarida sahobalar tobiinlar davrida qiyomatga do'r bo'ladigan holatda hammasini yechimini berib qo'yilgan. Butunlay yechimi berilgan hammasi. Bitta narsa, ajoyib narsada ba'zilar aytadiki, men shu muammoga ro'para bo'ldim. Nima qilay deydi-da meni qarab tur. Nima qilay endi majburman deydi-da, hali qo'l urib qo'yaveradi nojoiz joiz ishlarga. Ey, biling. Bu nojoizliklar Allohning plani bo'yicha, Allohning rejasi bo'yicha sizga ro'para qilinayotgan narsa, buni unutmang. Tushuntira olyapmanmi shu narsani? O'ylayapsizki, siz bu muammo o'zi bo'lmasligi kerak edi, to'satdan bo'lib qoldi, buni yechimi yo'q. Unaqa emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'p o'rinlarda aytadi: "Afa hasibtum annama xalaqnakum abathan va annakum ilayna la turjun." Biz sizlarni bekordan bekorga yaratib qo'ydik deb o'ylaysizlarmi? Yoki yana bir boshqa bir oyatda iymon keltirdik bo'ldi endi, imtihon qilinmaymiz deb o'ylaysizmi? Unaqa emas. Har kimda hayotida har qamida ro'bara bo'layotgan muammosi Allohning plani bo'yicha, Allohning rejasi bo'yicha qo'yilayotgan muammo bu narsa. Biz bitta o'ylayaptiki, mana masalan, Osiyo onamiz erini Alloh taolo xudolikni da'vo qiladigan Fir'avn qilib qo'ydi. Erini. Osiyo onamizni eri Fir'avn. Bu yerda bittasi musulmonlik, bittasi xudolik, haligi g'ayridinlik emas-da. Shu yerda muammo nima? Endi desa, Osiyo onamizning muammosi Fir'avn.
Endi men erim shu endi mamlakatni malikasiman men shu bilan yashashim kerak majburman tirik qolishim uchun shu nima desa shuni qilishim kerakda degan holat bo'lish kerak desa Alloh taolo nima deyapti Osiyo onamizni imtihon qildi olib chiqilindi qasr boylik hammasini ro'parasiga qo'yib turib Osiyo onamizni qo'l oyog'idan to'rt tomonga tortib turildi tortib turib shuni ixtiyor qilasanmi yoki oxiratdimi dedi qarangda haligi bu Kim öyleydi ki bu Allah'ın planı bilen ekelliği gibi ne mi şey var? Bu Allah'ın planı boyunca bu genlerse, ricası boyunca bu genlerse, Asya anamıza hayattaki imtihanı böyle yapıp bunarsan. Şimdi yarı para bulu diyor, mi ahiret tutarlayayım hani. Şimdi tartılıp gitti, yırtılıp gitti. Lakin Allah Ta'ala bir neçe yüz yıl ötkendeki Kur'an'da ayet yaptı ki, Asya göçüne kıvakıya bu genlerde. Ölüyetken payti de ey Rabbi özünün huzurunda cennette menge uyku bina kıyken bu kasırlarda onu ne gidiyken de biz onge bina kıldı deyip haber verip durduk hani. Siz ben biz karab hazır günde her tamanda nacizliler her tamanda haram umu hamasi Allah'ın planı bu içi. Gerçi ne kılışımız gerek? Bunu biz şartlama tüzüşümüz gerek mas mı elektrisiyetle ne kılışımız gerek? Bunu 100% nacizli 100% caiz tamamı bu. Haklıgın bir şartnamayızı ap gelin. Şeriatımızda mana shu shartnoma nojoiz ekan. Shuni joiz tomoni bor, 100% joizi bor. 100% joizi bor. Yaxshi tushunmadim. Ya'ni shartnoma tuzishimiz joiz elektrisitetni. Qarab turing. Alloh taolo nima qildi? Bir inson haromdan boshqa narsa topa olmay qoldi. Shuni yemasa o'ladi. Shuni yemasa o'ladi. Shu darajada zarurat, hojat degan narsalar bor. Zarurat darajasi, hojat darajasi uni belgilanadi, alohida belgilanadi. Endi zarurat darajasiga yetsa ulamolar nima deb fatvo berinadi desa, bundan boshqa holat yo'q bo'ladigan bo'lsa, bunga ijozat berilinadi. Mana masalan, bitta odam o'lyapti. O'limtidan boshqa hech qanaqa yeydigan narsa yo'q. U o'lib ketaversinmi yoki o'limtidi deb o'zining jonini saqlab qolsinmi? Ulamolar aytadiki, agar o'limtidi yemasa, u odam gunohkor bo'lib o'tib ketadi deydi. Xuddi shunaqa iqtisodda ham shunaqa joylari bor. Ya'ni joiz Joiz bo'ladigan joylari bor. Mana masalan, hozir gaz svetga joiz. Gaz svet qarang. O'z aslida shu gaz svetga masalan, vaqtida o'tkazib yuborsangiz, penni to'laysiz degan shartni qo'yish shar'an joizmi? Joiz emas o'zi aslida. Lekin bu shu holatga yetdiki, shartlarda masalan 5 ta shart bor-da. Savdo tuzishda 5 ta shart bor. Qaysi? Birinchisi savdo taqozo qilgan shart. Nima degan? Masalan, sotdingmi, molni olib kelib berdi endi. Aldıymı pulunu verdi endi. Bu savdo taqozo qilgan şart bu. Bunu koymasa ham baribir shu ani. İkincisi, munosib şart. Qanaqa şart desa, bu odamga ishonchi sal yo'qroq ekan. Nima qilaylik? Kafolat, kafil qo'yaylik, kafolat qo'yaylik. Yoki bo'lmasam garovga narsa bersin. Bu savdoga munosib şart. Üçüncü şart, urfga kirgan şartlar. Urfga kirgan şartlar qanaqa masalan? Garantiyalar. Bir vaqtlar garantiyalar qarang urfga kirgan shartlar nima degani desa ikkita savdolashgan odamni birini foydasiga ikkov savdolashayotganda birini foydasiga evazsiz foyda masalan soddaroq tushuntiray bozorga bordingiz 1 kilo olma nech bo'ldi 10 ming 12 ming so'm ya 10 mingga bering 10 mingga bering kelishdik 10 mingga 1 kilo olma deb turib haligi 1 kilo olmani shunday oldingiz u 10 mingingizni evaziga keyin siz aytyapsiz Şu yerga bitta olma ham chiroyli ko'rinib qoldi. Shuni ham qo'shib beraylik dedingiz. U bir dona olma evazsiz foyda bo'ldi. Xuddi shunga o'xshab, savdolarda shart qo'yilsa, evazsiz bir foydani shart qilib qo'yilsa, masalan qanday? Masalan, vaqtidan o'tkazib yuborsangiz pul to'laysiz dedi. Vaqtidan o'tkazib yuborsangiz pul to'laysiz. Pul to'laysiz, lekin gazga emas u. Evazsiz foyda bu. Tushunolyapsizmi? Vaqtga vaqtdan cho'zib yuborganligi uchun u vaqtni evaziga pul olinmaydi. Tushunaman. Bu joiz emas. Buni bilib turing. Joiz emas. Lekin bizda boshqa variant yo'q. Yoki svetsiz o'tirishimiz kerak. Men shunda nima qilyapman? Men shuni tushuntiryapman hozir. Uchinchi shartimiz urfga kirgan, ommalashib ketgan, lekin ommalashgan darajasi shu darajada ommalashganki, xalqni undan tortib chiqarib olishda boshqa iloji yo'q. Bu joiz. Shu darajada bo'lsa joiz. Bo'ldi. Demak, svet gazdan foydalansak bo'ladi. Hozirgi va shartda. Hozirgi holatda gap yo'q. Hozirgi shart. Endi yana bitta 4-chi shart bor. Urfga kirgan, lekin ommalashmagan shart bor. Qaysi masalan? Hozirgi kunda bizda ommalashmagan shart, masalan, kredit karta beramiz deysiz, 3 oyga do'r tekinga ishlatasiz. Mobodo 3 oydan keyin qo'shib berasiz, deyapti. Shu shart urfga kirib ketdi hozir. Lekin ommalashdimi, ommalashmadimi? Ommalashgan yo'q. Gaz, svet, suv darajasiga nima? Yetgan yo'q. Shuning uchun shu shart bilan bo'lgan shartnomaga qo'l qo'yish joizmi, joiz emasmi? Joiz emas. Qara, islomiy hozir moliyalashtirish to'g'risida gaplashamiz-da. Nima sababdan
İslami moliyalashtirish, ya'ni İslami kredit deymiz, qarz deymiz, oddiy ananaviy qarzdan qimmatroq tushadi. Nima sababdan? Chunki hamma narsa shu o'zi hayotda shu. Faqat bu islomiy anaqa emas. Hamma narsa shu, hayotda hamma narsa shu. Nimaga? Masalan, Yevropa xalqiga aytilar ekan, nimaga uylanib, nikohdan o'tib, bola-chaqa qilib uy qilib anaqa qilmaysiz desa, ha tashqarida sut arzon bo'lsa, sigir baqib, uni yemini qilib, bo'lagini qilib sutini ichishdan nima foyda der ekan. Undan ko'ra tekindan foydalanaveraman ayollardan der ekan. Bu faqat bu islomiy anaqada emas, boshqa hamma narsada ham harom arzon turadi. Halol sal qimmatroq turadi. Nimaga halolni arzonlashtirsa bo'lmaydi? Halolni arzonlatish joiz, lekin uning uchun insonlarda ixtiyor, xohish bo'lishi kerak. Mana masalan sahobalarning zamonasida harom arzonmidi, halol arzonmidi? Keyin tobiinlar zamonasida, keyingi davrlarda halol arzonmidi, harom arzonmi desa, halol rasa arzon edi. Haromni topish qiyinroq edi. Odamlar haligindaqa nikohsiz unaydigani qayda bor ekan deb turib, rosa qiynanardi topishga. Undan ko'ra nikohlanadigani arzonroq edi. Topishi osonroq edi uni. U vaqtda sekin-sekin vaqtlar o'tib turib, halol qimmatlashib turib, harom nima qoldi? Arzonlashib ketdi. Bu hamma sohada shunaqa bo'lib qoldi. Falsafiy savol, iqtisodiy savol balkim bu, falsafiy emas, iqtisodiy bo'lsa kerak. Nima sababdan islom davlatlari g'arb davlatlariga qaraganda qoloq? Shuna degan gapni bizga birinchi shu gap noto'g'ri. Iqtisodiy qoloq. Isbotlab beraman. Daromad nuqtai nazaridan. Isbotlab beraman. Nima uchun islomiy davlatlar boshqa davlatlardan iqtisodiy jihatdan qoloq? Kuvaytdagi boy unitazi tilli odam bo'lgan mamlakat bor? Bilmadim, balkim. Xo'p. Malayziyada omma to'g'risida. Yo'q, Malayziya. To'g'ri aytayapman men ham islomiy mamlakatlarni sanab beryapman-da. Dubaydagi masalan, taksisi, nimasi, Melisan mashinasi, nima edi? Lamborghini, Ferrari bo'lgan mamlakat bor? Unaqa mamlakatlardan son-sanoq sanab berishim mumkin. Nimaga? Boy ular, boyligi borku, hamma musulmon birinchi o'rinda nihoyat darajada boyligi ularga Alloh iymon bergan. Vafot topsa to'g'ri, agar musulmon holatda vafot topsa jannatda u. U 100% boy u. Shak shubhasiz boy. Endi iqtisodiy tomondan boyligini qaraydigan bo'lsangiz, bu mana shu kambag'allar boshqa kambag'al bu noto'g'ri fiziki udar bo'lgan axborot informatsiya. Yo'q, bu noto'g'ri bo'lmasa kerak, chunki bu mana kishi boshiga hisoblasangiz, mana masalan 7 milliard aholi bor. 7 milliard aholidan 1.5 milliard musulmon bo'lsa, qolgani g'ayridin deymiz. Bular boyroq deb, mana statistikaku, matematik oddiy. Buni yana bitta javobi bor. Innovatsiyalar bor. Kosmosga kim uchdi? Nechta musulmon kosmosga uchdi? Nechta musulmon qanaqadir bilmadim. Innovatsiyalar qildi boshqa. Nimadan foydalansang, har kuni iPhone bo'ladimi, Samsung bo'ladimi bilmayman, Booking.com bo'ladimi, Facebook bo'ladimi, qani orasida bitta musulmon. Shu yerga sizga bitta savol beraychi. Mana masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgandan keyin necha ming yilgacha musulmonlarning iqtisodi baland, Yevropaning g'arb iqtisodi past edi-yu, qachondan boshlab ularki pasayib, ularki balandladi? Sizga savol. Usmoniylar davri bo'lgan, juda ko'p bo'lgan. Yo'q, qachondan ularning iqtisodi oshishni boshladi? Javob beraman. Yo'q, masalan, musulmonlar 300 yildir bilmadim. Yo'q, musulmonlarni masalan 1000 yilga do'ri iqtisodi balandda edi. 1000 yildan oshiqroq ham iqtisodi balandda edi. 1000 yildan keyin ularning iqtisodi pastlab turib, ularning iqtisodi balandladi. Nima sababdan? Sababi qarang-da, 1000 yilga do'r musulmonlar diniga zo'r amal qilib keldi. A'lo darajada amal qilib keluvdi, iqtisodiyotda ham balandda edi, hamma yo'q balandda edi. Iqtisodda mag'lub bo'luvdi. Tan olish kerak-da, mag'lub bo'ldi-da iqtisodda. Diniga amal qilmay qo'yib mag'lub bo'luvdi. Iloji yo'q. Diniga amal qilmaslikmi yoki ilmsizlikmi? Chunki mana ko'p odamlar, ayniqsa yoshlar bilan gaplashamiz. Rizq degan narsa bor, bizga bog'liq emas, bo'ldi. Sababini ham qilmaydi. Divanga borib yotib olib televizorni ko'rib yoki mayli ibodat qilsin, yaxshi ma'noda, yaxshi gumon bo'laylik. Ish qilmaydi. Faqat ibodatdan vaqt o'tsin. Eng yaxshi gumonimiz. Yengilik qilaman desa, innovatsiya qilaman desa, u cheklov, bu cheklov, bu cheklov degan qanaqadir miyasida bor. Rizq degan narsa hammamiz tan olamiz. Lekin sababini qilmaydigan ko'pladi. Tushunasiz? Shu emasmikan iqtisodiyotni bir to'sqinli tomonlari? To'g'ri. Qarang-da, men hayron qoladigan narsa, bizning kitoblarimizning ichkarisiga qarang. Bizning kitoblarimizning ichiga
boylik yomon narsa. Boylardan nafratlanish kerak. Kamroq yeyish kerak, kamroq uxlash kerak, yengil yub kiyinish kerak degan narsalarni bizning kitoblarimiz ichiga tiqib tashlab qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shu boylik, kambag'allik to'g'risidagi hadislarini domlalarimiz ham talqin qilishda xato qiladigan talqin darajasiga yetib ketibmiz. Domlalarimiz ham nima deyapti? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqir bo'lganlar. Iye. Qanaqasiga Rasululloh faqir bo'lganlar? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahiy degan sifatlarini faqir degan sifatiga almashtirib turib ta'bir berishdi, talqin qilishdi boshlagan. Bizi ulamolarimiz degan peshvolarimiz ham qarang, dinni talqin qilishdi-da, noto'g'ri. Payg'ambar alayhissalomning sahiyligini, Payg'ambar alayhissalomning kambag'alligi bilan talqin qilyapti qarang. Nima uchun? Chunki bizga informatsiyani noto'g'ri talqin qildirib kiritilmasdik. Albatta. Albatta, buni asli dinimizni ilmsizligida ham darajasini qarang-da, o'sha hadisni to'g'ri talqin qila olmaydigan darajada ilmsizlik. To'g'ri talqin qila olmaydigan darajada ilmsizlik. Bo'lmasa qancha sahoba milliarder bo'lgan? Hayki, bo'lmasa qarang-da. Aytayapman-ku mana hozir sizga. Bunday olib qarasangiz, 1000 yil islom iqtisodiyoti baland, g'arb iqtisodi pastda bo'lgan. Ilmdan yuz o'girdi, haligi hadis, oyat hadisni noto'g'ri talqin qilishni boshladi. Boshlovdi, shunday tushib ketdi tan g'arb iqtisodi. Endi qiziq tomonini qarang-da. Kecha kuni bittasi aytayapti. Haligi Abdulboriy degan bola keldi suhbatimizga. Germaniyada o'qigan bola ekan. Germaniyada shunaqa gap yuritdiki, 2030 yillarga borib deydi. Germaniya 66% Qur'onga amal qilishga o'tar ekan deydi. Amali tuzimi 66% Qur'onga to'g'ri kelishni boshlar ekan qarang. Ular mu'min emas ular. İman keltirganlar emas, lekin shu islomdagi iqtisod to'g'ri, natijasi to'g'ri, yo'li to'g'ri ekanligini qarab turing. O'rganib, yetib borib turib, 2030 yilda ularni hayoti, yashash tarzi, iqtisodi 66% Qur'onga moslashib qolar ekan qarang. Alsheriga qarang-da. Shu yerda men shu hayotim davomida shu o'rganishlar odamlarning ichidan shu o'rganib turib qarang, bizi xalqimiz boylik to'g'risida orzu ham qilishni unutib qo'yibdi. Ko'plar joiz emas deb o'ylaydi. Tasavvurni qarang-da. Boylikni orzu qilishni o'ylamay qo'yibdi. Ukini TikTokda ko'rib o'tiribman. Ronaldo qarang, otasi ancha haligi urushga borgandan keyin qaytib kelib o'zini epla olmay qolgan ekan. Ichkilikka berilib ketib qolgan odam ekan. Endi shu sostayani ham unchalik boymasdi endi shu bo'lgandan oilani ahvoli shu bo'lgandan keyin. Lekin haligi nima deyapti? Siz nimani orzu qilgansiz desa, Ronaldo qarang-da. Nima deyapti? Men katta bo'lsam Michael Jacksonning uyidagi uy olaman. U qarang-da, yosh bola hali. Michael Jacksonning uyidagi uy olaman, o'shunday puldor bo'laman deyapti qarang. Hali hech narsa yo'q. Otasi haligi ahvol, endi tasavvur qiling. O'zi imkoniyatida hech narsa yo'q qarang. Shu orzuni qilganiga Allohning fazlini qarang-da. Allohning fazli shunchalik darajada ekanki, mana masalan sizga bitta. Hozir sizga $1 milliard pulingiz bor. $1 milliard. Men keldim yoki bitta odam keldi. Alisher aka, 1000 so'm bering desangiz, siz cho'ntagingizda million milliard turibdi. 1000 so'm bermaslikka nima qilasiz? Uyaladi ham, deymi? Hayo qilasiz, uyalasiz. Alloh taolo yer va osmonda hammasini xazinasi Allohning qo'lida bo'lsa-yu, biz Alloh taolodan bizi hayotimiz 50 yil, 60 yillik uchun, ya Robbi, menga shunaqa bergin desak, u Allohning xazinasini oldida biz so'rayotgan narsa sizni milliardingizdan 1000 so'm so'rayotganini oldida unchalik ham emas-ku. Ko'plar shuni umid ham qilmay qo'yibmiz qarang. Ko'plar chunki yana ilmsizlikka kelyapmiz. Ko'plar joiz emas deydi, mana TikTokda ham va esimda bor bir nimadir boylik to'g'risida gap ketganda jannatni niyat qilinglar, boylik nima emas, boylik mumkin emas, anu nima deydi, boy odamlar nimaga kira olmaydi degan ko'p podpischilardan shunaqa anaqa kommentariyalar tushyapti-da. Shu masalada joizmi, joiz emasmi? Qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari bor. To'rt insonlar to'rt xil bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari, sahih hadis, hech qanaqa gap yo'q. Insonlarning eng oliy darajadagisi kim deng? Desa, insonlarning eng oliy darajadagisi ilm o'rgangan va katta mol dunyo egasi bo'lgan, ikkalasini ham Allohning roziligini yo'lda sarflay olgan. Mana shu odam insonlarning guli degan hadisda. Ikkinchisi olim. Lekin u olimni boyligi yo'q. Nima deydi? Agar meni ham boyligim bo'lgan deydi, shu Allohning yo'liga sarflardim deydi. Qani, bu ikkinchi darajadagisi bu. Haligi birinchi darajaga yeta olmaydi u ham.
Üçüncüsü yana kanaka. Dese üçüncüsü boy adam. Boy adam. Ne dedi? Boy adam onu hiç kanaka yaxşılıkka sarflamasdan yomonlikka sarflaydi. Yomonlikka sarflaydi. İlmi yoktu. İlmi yok bugün için onu boy lekin, nihayet de puldor. Lekin ilmi yok, kayga sarflaştı bilmeydi. Şunun için aklıge kegen için dünyada masa kıp aldı deyip sarflab, sarflab, yaşab, yayrab sarflaydı. Törtüncüsü kim deyse, ilmi hem yok, boyligi hem yok. Lekin haligi adamda arzu kıladı. Meni hem pulum bugün de, meni hem yalla kılıp yaşardım deyip haligini arzu kıladı. Kare, hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlardı, gülü kim deyipti? Ham olim bo'lgani, ham eng boy bo'lgani ve ikkalasini Allohning roziligiga sarflagan deyaptilar. Qarang, hozir hali gapim bor-ku, biz orzu qilishdi ham, siz aytgandek gunoh deydigan darajaga yetib qolgan ekanmiz. Shunaqa. Rossiyaga ketayotgan bolalar uyimizga kelib, bir qator to'xtab o'tib ketadi. Duo qilib bering domlar deydi. Ha, yaxshi. Nima deb niyat qilyapsan? Sen bir ish topamikan odamlarni qo'ldan. Vey, ichlarim og'rib ketadi. Vey, bola, Allohning fazli shunchalik keng bo'ladigan bo'lsa bir niyat qilsang, chiroyli niyatdi. Mana oldingi suhbatlarimizda ham aytib berganman. İmam Shofiy rahmatullohi tug'ilgan, yosh bo'lib turib nima deyapti? Zamzam suvini qo'lga olyapti. Payg'ambarimizning hadislari bor. Zamzam suvini nima deb ichsa, o'sha niyatiga erishadi. Ey Allohim, dunyoda eng ko'p ilmni kimga bersang, undan ko'prog'ini menga ber deyapti. Niyat qiling. Davr keldi, İmam Shofiy rahmatullohi alayhidan olim odam topilmadi. Sababini sekin-sekin to'g'rilab qo'ydi. Kecha Andijonga bordik, trening o'tkizdik. Trening o'tkizib turib, Zahiriddin Muhammad Bobur to'g'risida gapirib berdi. Zahiriddin Muhammad Bobur yoshligida taxtga o'tirgan. Yoshligida 12 yoshida. Keyin kelajakda men zo'r podshoh bo'laman degan niyat qilganda, qarang, amakisi haydab Andijonlik bo'lgan. Amakisi haydab surib-surib chiqarib, ko'p haydab chiqargan. Afg'onistonga borgan, Hindistonga borib podshoh bo'lib o'tiribdi-yu. Gigimon davlatni podshosi bo'lib o'tiribdi-yu. U haliga qo'shin g'olib bo'lib, qurol-yaroq bo'lay bilan borsa ham bir bo'lak gap edi, qarang. Amakisi haydab olgan, qarindoshlari haydab olgan, qochib yurib bor turib podshoh bo'lib qolgan, qarang. Nima demoqchiman? Niyatni yoshligidan juda katta qilsak, Alloh taolo nimadir sabab qilib, Ronaldoga bitta dumaloq to'pni oyog'ining tagiga berib turib boy qilib qo'ydi, qarang. Oddiy bitta to'pni tumalatib turib, qarang. Yurishdan boshqa ishi yo'q uni. Oddiy to'pni ham tumanatchi bilmaydigan odamlar ko'p-ku o'zimizda. Yo, endi sababini qarang nimani? Sababini qarang nimani? To'g'ri. O'shini dumaloq qilib turib, shuning shunchalik boylik edi. U Zahiriddin Muhammad Boburni amakisini haydattirib olib turib, Hindistonga podshoh qilib, 350 yil gegemon davlatni podshosi bo'ldi, qarang. Bizi bolalar orzu qilishni ham bilmas ekan. Men xursand bo'lganim o'yladim-da men. Hech bo'lmasa odamlarga orzu qilishni o'rgataylik. Keyin sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Nimaga deyinda? Xo'p, domla orzu qilyapmiz. Qani bizni bir dunyoga olib chiqadigan, dunyo bilan ulaydigan odam ham bormi? Bormi shunaqa odam? Bo'pti mana biz o'sha niyat qildik mana, harakat qilyapmiz. Qani birorta bizni o'sha dunyo bilan dunyoning eng katta boylari bilan ulaydigan odam bormi desa, sizlarni ko'rib xursand bo'lib ketdim. Rost-rosa xursand bo'ldim. Mana oddiy ish. Siz nechta dars o'tgan bo'lsangiz darsingizda, "Ey bolalar, o'sha O'zbekistonni o'ylamay, dunyoni o'ylagin" deyapsiz-da. Chunki o'sha dunyoda biznes qilayotgan odamlar ham sizlarga o'xshagan quloqi bor, ko'zi bor, shu sizlardan ortiq joyi yo'q inson deyapsiz-da, to'g'rimi? Orzu havas etmayapti-da. Qarang, birinchi o'rinda Allohga beradigan buyurtmamizni noto'g'ri beryapmiz. Ikkinchisi, harakatimiz yo'q, bizi qo'limizdan ushlaydigan ustozlarimizga bog'lanishlik yo'q. Agar shu ikkita narsa bo'lib qolsa bor-ku, ha nima endi uni boylar biz men aytamanda hamma ulamolar aytadi. Musulmonning bolasi deydi, rasm unumdor tuproq deydi. Nima eksang ko'kartaveradi deydi. Chunki otasi ichmaydi, onasi ichmaydi, fohish ishlarga yurmaydi deydi. Hatto birovni g'iybat qilishni gunoh deydi, bo'lay-bo'lay deydi. Ha, ularning bolalari ming geniy bo'lganda ham ota baribir bolani qonida vinoni anaqasi bor. Ta'siri bor, hali vinoni ta'siri bor. Biznesga qaytsak. Xo'p, tadbirkorlar juda ko'p, mana o'zimizda ham shu narsa bo'lardi ko'p marta. Оборотda pul yetmaydi. Bankka bora olmaymiz. De, shubhali juda narsa, lekin juda ko'p ibodatli tadbirkorlarni bilaman, bankdan baribir kredit oladi. Bular bilmadim, yondashi qanaqa? Men
foyda ko'rmayman ribo orqali. Birovga foiz beryapman. Bu joiz degan qanaqadir fikr bor. Shunga fikr bildirsiz. Qiziq tomonini qarang endi Alisher aka. Dunyoning eng katta, mana Jahongir aka aytibdi ekan. Bir yahudi millatiga mansub bir banker bor ekan, kular ekan deklarab turib. Shuncha odam shu qarzga pul oladi, lekin birortasi zo'r bo'lib ketganini ko'rmayman, yana olaveradi-ya deb kular ekan qarang. Endi xo'p, shu yerda ikkita masala bor. Bir odam buni qarzga tegishli masala deydi, qarzga tegishli masala. Bir odam qarz oldi berdisini qildi. 1 million menga qarz bering dedi. Xo'p, yaxshi. 1 million qaytaraman dedi. Shu bitim joizmi, joiz emasmi? Joiz, gap yo'q. Endi ustiga 100 ming qo'shib beraman degan shartichi desa, sharti nojoiz. Xo'p, sharti nojoizligi degan nima degani desa, shart bitimni buza olami yoki shartni o'zi bekor bo'lib ketadimi? Tushuntira oldimmi? Shart bitimni buzib, bitimni qayta qilish kerakmi yoki bitim tuzigu shartni o'zi bekormi? Ya'ni masalan bir odam 1 million qarz bering, evaziga men 1 million qarzingizni uzaman, ustiga yana 100 ming beraman desa, keyin 1 millionni o'zini ustayu 100 mingini bermasdan qolib ketib qolsa qiyomatda Allohning oldida qarzdor degan javobgar bo'lami desa, yo'q bo'lmaydi. Chunki u shart noto'g'ri edi. Xo'p, endi bir odam shu shart bilan bitim tuzish joizmi, joizmi? Joiz emas. Joiz emas. Bu sudxo'rlikka qo'l urish deyiladi. Lekin haligi 1 million qarz bering, 1 million qaytaraman degan bitim o'zi joiz. Mana bu sharti bo'lgani uchun yo'q deymiz. Buni misoli nimaga o'xshaydi? Buni misoli islomda avvalda bo'lgan, keyin bekor qilingan, hozir shia mazhabida juda rivojlangan vaqtinchalik nikohga o'xshaydi. Ularda nima deydi? Ikkita guvoh bo'lsin. Bag'ishladim, qabul qildim bo'lsin, lekin mahrini ham tayinlansin, qancha berishligini, lekin kunini tayinlab qo'yadi. Masalan, bir oyga dur siz bilan nikohlanamiz deydi. Desa shu shart bilan, ya'ni bir oyga do'r nikohlanamiz degan shart bilan nikohga qo'l urish joizmi, joiz emasmi? Niyat yo'q. Joiz emas. Niyat. Qo'l urdi, gunohkor bo'lam, bo'ladi. Endi bir odam tabiati buzuqlik qilib turib shunga qo'l urdi. Endi aytingchi deydi, bir oydan keyin nikoh buzilami, buzilmaydimi desa, yo'q. U shart nikohni buza olmaydi. Nikoh qolaveradi. Tushundingiz? O'zi buzuqlik bilan qildi, qilmasligi kerak edi. Lekin haligi shart nikohni buza olam, bir oydan keyin o'z-o'zidan buzilam? Yo'q, buzilmaydi. Nikoh boqiy qolaveradi. Undan tug'ilgan bolalar valad zino bo'lami? Yo'q, yo'q bo'lmaydi. Xuddi shunga o'xshab, ustama bilan foizga qarz olishlik vaqtinchalik nikoh shartini qo'yilgan qarzga o'xshaydi, nikohga o'xshaydi. Qarang, bu qarzda har xil yo'li bor-da. Mana misol uchun, obratni lizing degan narsa bor. Nima degan? Ya'ni mana qanaqadir mulkim bor. Qarzga muhtojman. Mani mulkimni bankka sotyapman yoki lizing korxonaga sotyapman. Sochi 100 ming dollarga sotib oldi. Menga 150 ming dollarga orqaga sotyapti. 100 ming dollar mendan sotib olgani kredit olgandek bo'ldim. Lekin 150 ming qaytarib beraman, chunki aytganingizdek kitobi bo'yicha men joiz narsa qilyapman. 150 mingga mulkni sotib oldim, bo'lib-bo'lib to'lash uchun. Shartnomada ham ko'rsatyapman, penya yo'q, shtraf yo'q. Hammasi to'g'rilanmoqda. Lekin o'zimizni o'zimiz aldab qo'ygan bo'lib qolmaymizmi? Aldagan bo'lamiz-da. Shuning uchun buni nomini bay'ul ayna deyiladi. Bay'ul ayna degan nima degani? Men sizga ayni siz aytgan narsa. Men sizga hozir mashinamni 10 ming dollar naqdga sotaman. Keyin hech narsa, dokumentlar ham yo'q, bo'laklar ham yo'q, siz menga 1 yilga narsaga 15 mingga sotasiz. Buni nomini bay'ul ayna deydi. Shu sharan joizmi? Mutlaqo joiz emas. Buni teskarisi bo'lsa teskarisi bo'lsa, masalan siz menga 15 mingga nasiyaga sotdingiz, keyin naqdga 10 ming qilib sotib oldingiz. Bu joizmi? Joiz emas. Buni nomini bay'ul ayna deydi. Oysha onamiz oldilarida bir sahobiya ayol keldilar. Biz Zayd ibn Arqam bilan shunday savdo qilib qo'yibmiz dedilar. Ayni shu suratda dedilar. Oysha onamiz aytdilar. Oysha onamiz endi bu gapni Rasulullohdan eshitmasalar aytmaydilar. Nima dedilar? Zayd ibn Arqamga aytib qo'ydilar. Agar shu ishni qilgan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan qilgan jihoddagi savoblarni hammasini habata qilibdi dedilar. Hammasini habata qilibdilar, agar tavba qilmasa dedilar. Tushunyapsizmi? Chunki bu riboga hiyla xolos bu narsa. Lekin hujjat bo'yicha hammasi to'g'ri qilganlar, faqat masala niyat bo'yaptida, to'g'rimi farq? U endi masalan tasodifan shunaqa bo'lib qoldi. Kelishmadik, bo'lay bo'lmadi, men sizga mashinamni 10 mingga sotdim. Niyatim yo'q, o'zim 15 mingga qaytarib sotib olish. Sizni ham niyatingiz yo'q. Keyin bir haftadan keyin mashina olgani chiqdim, boshqa mashina olay dedim. Qimmatlab ketibdi, bo'lak yo'qdi. Haligi o'zim mashinam turibdi ekan. Keling, mening narsaga soting deyapman. Haligi kelishuvimiz yo'q.
Kıyasın mı? Bu caiz. Bu caiz endi. Lekin men 10 minga sotaman, keyin siz menga 15 minga sotasiz. Bu bayul ayna, bu caiz emas bu narsa. Endi qara, xo'p, amaliy bir instrument bersangiz, demak, tadbirkorlar pulga muhtoj. Muzoraba, muhoraba, murobaha degan bir instrumentlar bor. De, qaysi instrument nima, ya'ni biznesda qaysi instrument qanaqa qilib foydalansa bo'ladi? Bir amaliy bir ayting, mana misol uchun birinchi masala, oborot pul yetmayapti. Bu yerda nima instrumentlardan foydalanishimiz mumkin? Ikkinchisi, misol uchun mol-mulk sotmoqchi, oborudni sotmoqchi. Bu yerda nima instrumentlardan foydalangan ma'qul? Bu yerda kecha kuni Brunei degan mamlakatdan bitta bola keldi. Muhammadjon degan bola keldi. Brunei'dan keldi. Kelib turib nima deyapti? Qarang, nojoiz, 100% nojoizdi, 100% joiz tomonidan olib beramiz. Boyatani oldiga boryapti. Boyatda 10 ming bering, palon muddatdan keyin 15 kun qilib beraman deyapti. Bu 100% nojoiz. Endi qarab turing, bitta odam kelyapti, menga shu 10 ming pul kerak deyapti. 10 ming pul kerak deyapti. Xo'p, 10 ming pul kerak, men buni bemalol oborot qilib turib, masalan, mana qilib, sizni yo sherik qilishim mumkin, yo muzorabaga qilishim mumkin, yo bo'lak ishlar qilishim mumkin. Endi meni ham huzurimda pul yo'q. Men nima qilaman? Uchinchi shaxsdan bir narsasini sotib olaman, o'zimni narsalarimni kafillikka qo'yaman, garovga qo'yaman, bo'lak qilaman. Sotib olib turib, qarang, sotib olib turib. Keyin haligini sizga sotaman endi. Sizga sotaman. Siz uni yo o'zini ishlatasiz. Yoki bozorga olib chiqib sotib olib turib, pulni oborot qilishingiz ham mumkin. Buni nomini tavarruk deydi. Aslida bu mana shu ish 3ta odamning ichida bo'ldi, masalan, men narsa sotib oldim. Yoki masalan, sodda raqli yana ham bo'lsa, sizga pul kerak edi. Mendan 10 bitta mashinamni, Gentra mashinamni 10 mingga oldingiz, 15 mingga oldingiz, nasiyaga. Keyin shunday bozorga olib chiqib turib 10 mingga sotib yubordingiz. Meni o'zimga emas, unda ayna bo'lib qolardi. Uchinchi shaxsga sotdingiz. Sotib turib, endi pulni oborotga tikyapsiz. Shuni tavarruk deydi. Ya'ni bu joiz. Bu joiz. Sizdan kelishmagan bo'lsam. Kelishmaysiz. Menga, meni o'zimga sotmaysiz uni. Meni o'zimga sotmaysiz. Mendan bir 15 mingga nasiyaga olasiz. Mashinani bozordan narxi 10 ming. Shunday bozorga olib chiqasdan 10 mingga sotib turib, oborotga qo'shib yuborasiz. Endi bu shu savdo zo'rmi desa, ulamolar aytadiki, bu zo'r emas, bunga odatlanmaslik kerak deydi. Odatlanmaslik kerak. Odatlanmaslik kerak. Nima zo'r instrumentlar bu? He, instrumentni zo'ri nihoyatda ko'pda. Bering. Topolmaganmiz necha marta qidirib. Bering. Nihoyatda ko'p. Masalan, sizga pul kerakmi? Men buni muzorabaga tikishim mumkin. Sizdan mehnat bo'ladi, mendan pul tikish bo'ladi. Muzorabaning mohiyatini tushuntirib bering. Muzorabaning mohiyati shuki, menda pul bo'lishi mumkin, o'zim eplamashim ham mumkin yoki eplayman, boshqa ishlar bilan shug'ullanishim ham mumkin. Shunda siz shu sohani mutaxassisi bo'ladigan bo'lsangiz, sizga cheklovlar qo'yib turib, siz rostdan mutaxassismisiz? Ha, mutaxassisman. Siz qaysi sohani mutaxassisiz? Kiraskani. Kiraska mutaxassisiz. Siz kimlar bilan savdo qilasiz? Bular bilan savdo. Nasiyami, naqdmi? Nasiya ham joiz emas, naqdga qilasiz. Shularni shartlarni belgilab berib turib sizga pul berishim mumkin. Bu hozirgi tilda aytganda venture investitsiyasi bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni siz o'zingizga risk olib, qaysidir insonni mutaxassis deb foyda qo'shma korxona tuzyapsiz va shu yo'l orqali bu muzoraba. Ha, muzoraba deydi. Yana nima instrumentlar bor? Sheriklik bo'lishi mumkin. To'g'ri, qarang, venture bu venture-da endi biz o'z oddiy biznesda aytganda venture deymiz. Ya'ni venture topish o'zi masalada, unaqa nimalar ko'p. Yana nima instrumentlar bor? Men tadbirkorlik kulli bir faoliyatida yana nimadan foydalanish mumkin? Sheriklikdan foydalanish mumkin. Sheriklikdan foydalanish mumkin. Nima deysiz? Sherik bo'lib men qanchadir miqdorda pul tikaman. Siz, masalan, siz ham pul tikishingiz mumkin. Pulni masalan, men 99%ini tikishim mumkin, siz 1%ini tikishingiz ham mumkin sheriklikka. To'g'ri, bo'l, sheriklik. Foydani kelishuvga binoan bo'linadi bu narsa. Qarang, murobahani ishlatish yo'li. De, menga pul kerak. Men, misol uchun, etiklik ishlab chiqarishim bor. Xomashyoga pulim yetmayapti. Murobaha ishlatiladi bu, to'g'rimi? Men sizga zakaz beraman. Siz menga, misol uchun, 100 so'mlik narsani 110 so'mga olib kelib berasiz. Joizmi? Joiz. Qachon? Buni ham o'zining shartlari bor. Biz hali savdolashmaymiz. Pulini ham kelishmaymiz. Aytamizki, menga mana shunaqa narsa kerak. Meni o'zimda pul yo'q, sizda pul bor. Mana shu narsa 100 so'm ekan bozorda. Agar siz o'zingizga 100 so'mga sotib olib,
500 so'mga sotib olib. Keyin menga 110 so'mga sotsangiz, men uni maydalab to'lib berishim mumkin deysiz. Bu ham mumkin. Desangiz, bu savdo emas, bu va'dalashuv bo'ladi. Keyin amaliy ishga o'tamiz. Shunda joy-joyiz emas tomon qarang. Nuans bor bu yerda. Men 100 so'mligini bilib turibman. Siz ham 100 so'mligingizni bilib turibsiz. Shaffof. Unda kimni olishi ham sizga yetyapman. Ustiga qancha qo'yayotganingizni ham bilmayman. Joyizmi? Joyiz. Qaysi holatda joyiz? Qachonki o'sha masalan Xitoyda mol 100 so'mligini bilasiz. Hamma yo'g'i aniq. Endi qarab turing, shu yerda sizga pul berib turib, 100 ming berib turib, bor o'zing avvalor, menga 110 ming qilib qaytarib ber desangiz, bu joiz emas. Lekin siz menga aytasiz, mana shu Xitoyda mana qa narsalar bor, shu hamma yo'q. Xolasiz o'zingiz borib o'zingizga sotib oling. Xolasiz men sizni vakilingiz bo'lib turib sotib olay siz uchun. Keyin siz menga soting desangiz, buni murobaha deydi. Endi nima farqi bor? Desa, Xitoydan meni qo'limga kelguncha halokatga uchrasa, men zararimga bo'ladi. Pullar yob-yob bo'lib ketadigan bo'lsa, meni zararimga bo'ladi. Haligi sizga pul berib turib, o'zingiz sotib olar deganda, sizni zararingizga bo'lardi. Farqini tushunasiz? 100 ga 100 riski meni bo'ynimda bo'ladi. Meni qo'limga yetib kelguncha to siz bilan kelishib sizga topshirgunimcha, qo'lingizga topshirib, topshirgunimcha meni bo'ynimda bo'ladi risk. Shu vaziyatda siz o'zingizga rastamoshka qilib olib kirasizmi yoki to'g'ridan-to'g'ri menga rastamoshka qilib olib keltirishingiz mumkinmi? Bu rasmiyatchilikni qizig'i yo'q. Yo'q, bu muhim joy, chunki siz menga yo'q narsangizni sotgan bo'lib qolmaysizmi? Yo'q narsa emas, bor narsani sotaman men. O'zimga riskini 100 ga 100 olib, bor narsa sotsangiz, siz bor deganingiz biznes hilni balansingizga o'tkazdim deganingizda, men tushunishim bo'yicha, to'g'rimi? Ya'ni siz o'zingiz nomingizga sotib olasiz, keyin sotishingiz kerak. Men o'zingiz nomingizga o'tkazmasdan pul to'lab, mana uchinchi shaxsga olib bor ber deish joizmi yo'qmi? Bu nuans bu ham. Alisher aka, shu masalada ko'p suhbatlashganmizda tadbirkorlar bilan bir javob yo'q. Alisher aka, masalan, bitta odam boyda, ministr boy. Siz boysiz. Siz pulingiz ko'payib ketdi. Ko'chmas mulklaringiz ko'payib ketdi. Ko'chmas mulklaringiz ham ko'payib ketdi. Hammasini o'zingiz nomingizda olib qolganini riskli deb bilyapsiz. Masalan, shunday bilishadiku, to'g'rimi, riskli deb bilan. Xotinni nomiga o'tkazib qo'ydingiz, ancha-munchasini. Jiyanlarning nomiga o'tkazib qo'ydingiz. Haliginglarni. U mulk siznikimi, jiyanlarnikimi? O'z dokumentda ularki u. Siznikimi o'zi asli yo jiyanlarnikimi? Ya asli kelishuv bo'yicha meniki. Xuddi shunaqa joyi bo'lar berdi. Savdo ish tushib ketdimi? Nasiya oshib ketdimi? Reklamaga shuncha pul ishlatyapsiz, lekin natijasi bo'lmayaptimi? Kerak bo'lgan xodim topolmayapsizmi bozorda? Uchib turgan molingiz birdaniga tugab qolyaptimi? Bu va shu kabi kasallarni bir oylik biznes davolash kursimizda birgalikda davolaymiz. Mani maqsadim seni shaxsiy daromadingni oshirish. Bu narsa nimaga kerak siz uchun? Kimga reklama berish uchun? Zo'r. Shu etapda ketmoqchisiz. Asosan sifralar bilan qo'yamiz. Bizning maqsad mijozni butun turbada nazorat qilib olib borish. Chunki B2B ga kirayotganda hamma bir xil xato qiladi. Birinchidan, qayerga ketmoqchimiz degan savolga javob berish kerak. Tushuntira oldimmi yo'q? Tushunishga tushundim, lekin oxirigacha gapingizga qo'shilamam yo'qmi degan masalada, chunki bu yerda mana mashina sotib olasiz. Ketaylik mana rastamoshka, pastamoshka deydi, oddiyroq narsa aytaylik. Mashina sotib olmoqchiman. Siz mashinani olib beryapsiz. Nomingizga o'tkazib men sizdan sotib olganim yaxshimi yoki salonga mani o'rnimga pul to'lab qo'yasizmi? Menga to'g'ridan-to'g'ri salonni olib olmaymi degan savolda tushunasiz? Jahongir aka, bitta narsani anaqasi bor-da. Odamlarni qiynaydigan narsalar, masalan, hamma narsani ham voh deydigan nuqtasi bor. O'sha nuqtasini qalbiga singdirmaguncha e'tiroz bildiraveradi. E'tiroz bildiraveradi. Lekin uni tushuntirishligi uchun ikki og'iz so'z bilan tushuntirsa bo'ladimi desa, kimlargadir ikki og'iz bilan tushuntirsa bo'ladi. Lekin kimlargadir haligi o'zini e'tirozlari bor odamga u e'tirozlarini yechib turib, keyin shunday tushuntirsangiz, ha deydi. Buni ulamolarimiz, masalan, Muhammad Taqi Usmoniy, dunyoning yetuk avliyo Alloh zotlari shunday qilganki, mana shu narsani javobini
Mesela murabahane. Sizi itirazlar izle hamasının cevabını berib turib, vah deydigan noktasını berib qo'ygan. Men hazır sizge o'sha noktani bera olmayotgan bo'lsam, bu meni kamchiligim. Lekin aslida ular sizi qalbingizdagi o'sha haligi siz rozi bo'lmaydigan joyiga rozi bo'ladigan darajada javob topganmi deng-da? Ha, topgan. Biz ustozlarni juda hurmat qilamiz. Lekin yoshligimdan bitta narsani o'rgatib kelishgan, ustozingizga oxirigacha hech qachon ishonmagan uzuru. Har doim tegishga harakat qiling, tushunishga harakat qiling. Sizdan uzr so'rayman, nimadir sizlar tushunmayotgan bo'lsam. Lekin tegi yetiş uchun azgina shunaqa qiynab turish anaqasi bor, nima deydi, ehtiyoj bor deb qo'yildik. Mana qarang, yana bitta moliyalashtiruv mushoraka bor. De, buni qanaqa qo'llasak bo'ladi? Rosa sodda. Nihoyatda sodda mushoraka. Qanaqa qilamiz? Mana masalan, siz nima olmoqchisiz? Uy olmoqchimisiz, mashina olmoqchimisiz? Aytaylik, men uy olmoqchiman. Uy olmoqchisiz. Nech pulingiz bor? 100 ming. Nech foizi bor? Bəli. 200 milyon, 100 milyon var. 100 milyon var, 50 faizi var eken. Ben aytaman, siz bilan şu binanı şerilikke olamız. İki olmuş şerik olup. Bunda şirketi mülk degen narsa payda olur. Yani şerikçiliği, mülkte şerikçiliği oldu iki olmuş. Şimdi bu bitti operasyonu tügedi. Bitti operasyonu tügedi. Şimdi iki olmuş hakla gelmesi gelişimiz mümkün. 50 faiz üyemeni kimi? 50 faizini sizge icere gelen verişim mümkün. İcara gibi birersiz, her ayı icara töleyiz. Hop, ben bunu daimi ravişte icarada yaşayışta haklamayayım ben. Sakin sakin, bölüp bölüp sizden bütünle satı olmak için. Yap ya, bunu gelme razı ben. Ben öz icarada tur orasız, 50 faizliği icara töleyiz, 50 faiz öz izliki. Kegin aytasız ki, 2 aydan ki 10 faizini satasız deyiz. Hop, yap şu. Çünkü 2 aydan ki 10 faizini satı alışı ki sizde imkanet, buluşu mümkün. Yap yok, 2 aydan ki 10 faizini satamam. 40 faiz kaldı. Ne iç pulgi? Kelishamiz. Kak balojna. Yani, hani sotib olgan pulimiz bor-ku? Bo'l. Ya'ni sizda ko'proq yo. Ha, albatta. Ya'ni buni bir qo'shma korxona deb nomlasak bo'ladi biznes tilimizda. Albatta. Albatta. Endi qarang, dunyoda obligatsiya degan narsa bor. Ya'ni ko'pincha davlatlar ishlatadi bu narsani, obligatsiya chiqazadi. Inglizchasiga bond. Bond. De foiz deya qanaqadir qanchadir foiz qo'yib qaytarib oladi. Ma'lum bir muddatdan keyin mana menimcha bu sukuk degan instrument bor, bu ham muqobili bor. Da, bu ham bir obligatsiyani bitta turi. Nimadan oddiy obligatsiyani farq qiladi? Ya'ni bu ham bitta tadbirkorlar uchun qarz olish bitta instrument deb ishlatsa bo'ladimi yo'qmi degan masala. Juda bo'ladi. Hozirgi kunda 15% 20% banklar shunga o'tib ketdi. Qanaqa? Mohiyatini tushuntirib bersangiz. Sukuk mohiyatini qarang. Sukukda masalan, obligatsiyani o'zini aslini tushuntiradigan bo'lsak, bondni tushuntiradigan bo'lsak, davlat bor mulkini, masalan, aeroporti bor yoki tayyor qurilgan yo'llari bor. Mana shu narsalarga obligatsiya chiqaradi. Mana masalan, aytadiki, bizning aeroportimiz 100 ming dollar turadi deydi. 100 ming dollar turadi. Shu 100 ming dollar aeroportimizni 100 hissa obligatsiya chiqaramiz. Har bir bitta dona sertifikatimiz 1000 dollardan bo'ladi deydi. Qani, endi 1000 dollardan bo'ladi deydi. Deb turib, haligi aeroportni nima qiladi? Sotadi endi uni. Endi buni haligi tijoriy deymizmi yoki hozirgi kunda ommalashgan turini aytadigan bo'lsak, ular o'zi aslida 100 ming so'm bo'lmaydi narxi, 90 ming bo'ladi. Ularga 100 ming qilib turib sotadi. Ular 100 ming qilib sotadi. Yoki bo'lmasam 100 minglik bo'lsa 110 minglik qilib sotadi. Ya'ni sizlardan biz obligatsiyamizni qaytarib olayotgan paytimizda 110 ming qilib sotib olamiz deydi. Ma'lum muddatdan keyin. Ma'lum muddatdan keyin albatta deydi. Endi qarab turing. Yoki bo'lmasam biznesda qanaqa qilib qo'llasak bo'ladi bu narsani? Hozir, hozir masalan. Yo, bu hozir davlatning an'anaviysi, nojoizi bu. Nojoizini aytyapmiz. Yoki bo'lmasa hali qurilmagan aeroporti bor, qurilmagan yo'li bor. Nima deydi? Men deydi, biz deydi aeroport qurmoqchimiz deydi. Shunga deydi obligatsiya chiqaramiz, 100 ming dollar ketar ekan deydi. Sizlar deydi 90 mingdan 100 ming so'm yozilganini 90 mingdan sotib olasizlar. Keyin biz qayta olayotganimizda 100 mingdan qaytarib sotib olamiz deydi. O'z sizlar 100 ming yozilganini 90 mingdan sotib olasizlar, biz uni qaytarib sotib olayotganimiz nima? 100 mingdan sotib olamiz deydi. Ya'ni 90 ming qarz berib turinglar, sizlarga 100 ming qilib qaytaramiz degani. Bu endi o'shnaqasi. Hozirgi holatda keng dunyoda tarqalgan bu ribo bu. Sukukda nima qiladi? Sukukda ayni shu qurilgan aeroportni, qurilgan yo'llari yoki qurilmoqchi bo'lgan aeroportni, qurilmoqchi bo'lgan yo'llari nima qiladi?
tuzadi. Nech pulga quriladi? 100 mingga qurilar ekan. 100 mingga qurilar ekan. Gap yo'q. 100 mingga nima qilinadi keyinni? Haligi sertifikat chiqaradi. 1000 dollar, 1000 dollar, 1000 dollardan 100 kishiga sotadi. 100 kishiga sotdi endi. 100 kishiga sotgandan keyin davlat o'zi haligilarni vakili bo'lib turib, haligi sukuklarni egalarini vakili bo'lib turib, aeroportni quradi. Aeroportni quradi o'zi. Qurib bo'ldi. Qurib bo'lgandan keyin endi biz deydi aeroportni bitirdi deydi. Sizlar shu aeroportni nimasizlar? Egalarisizlar deydi. Egalarisizlar. Endi deydi shu anaqani bizga ijaraga beringlar deydi. Davlat o'ziga ijaraga oladi. İjaraga olib ishlataveradi, shu samolyotda bo'laveradi, bu hali anaqa sukuk egalari o'tiraveradi uyda. Bular ishlataveradi, ishlataveradi. Har haligi ijaraga olganini ijara haqqini nima qilaveradi? To'laveradi. Bu ko'proq aksiya bo'lib qolmayaptimi? Ya'ni egalik huquqi bo'lib qoldi. A sukuk bu qarz berish. Ayni shu sukuk. Ayni shu sukuk. Endi nima qildi? Obligatsiya chiqardi 100 minglik. 100 ming ulardan pul oldi qo'liga, davlat qo'liga oldi. Qo'liga olib aeroportni qurdi 100 minglik. Aeroportni qurgandan keyin davlat o'ziga ijaraga oldi. Ijaraga olib turib nima qilyapti? Bular bilan shartnoma tuzadi. Yo 3 yilga yo 5 yilga. Sukukning muddati bormi? Bor. 3 yil, 5 yil, 7 yilga do'r. Ya'ni 3 yil, 5 yildan keyin pulni qaytarib berish kerak. Ha. 3 yil, 5 yil, 7 yilga do'r anaqasi bor. Aeroportni 3 yil, 5 yil, 7 yilga do'r ijaraga foydalanishadi. Hali 100 mingdan berganlar, hali 1000dan berganlar. Keyin nima qiladi? Haligi 5 yilga do'r haligi pulini aeroportini davlatga ijaraga beradi. Ijara haqqini olib bo'lgandan keyin 3 yildan keyin davlat aytadiki, mana endi haligi 1000 sizniki, 1000 sizniki deb 100 mingni yana qaytarib pulni egalariga qaytarib beradi. Shuni nomini sukuk deydi. Shu yerda siz savol berishingiz mumkin-da. Ey domla, hali bay o'ynada nima farqi bor deysiz? O'zi arzonga sotib, keyin qimmatroqqa sotib olish nima farqi bor desiz, bu yerda bay o'yini yo'q. Chunki men sizdan odamlardan sukuk qilib turib 100 ming oldi davlat. 100 ming olib aeroportni qurdi. Aeroportni qurgandan keyin aeroportda ishga faoliyat yuritib turib, haligi sukuk egalariga ijara haqqini ijaraga olib turib, ijara haqqini to'ladi 3 yil, 5 yil, 7 yil. Keyin yana qaytadan aeroportni haligilardan nima qildi? O'ziga sotib oldi. Sotib oldi. Sotib olgan paytda bay o'yini emas, to'g'ridan to'g'ri sotib olish emas. Birinchi pul olish, aeroportni qurish, keyin uni ijaraga berish, ijara haqqini to'lash, keyin yana qaytadi o'ziga sotib olish. Uchta narsa bajarilyapti. Shuncha bu bay o'yini bo'lmaydi. Hozir ko'p biznesda savdoni oshirish uchun har xil instrumentni qo'llanyapti. Juda ko'p bo'lib ketgan narsa, qo'llanilish boshlagan narsa bu mahsulot ichida qanaqadir yutib qo'yish. Qanchalik bu joiz? U yutib qo'yishdi ham haligi shariatimizda zo'r mukofoti qadimdan-da bu narsa o'zi aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida ham musobaqalar bo'lgan. Ot chopishda, alindiqa nayza otishlikda, yugurishda musobaqalar bo'lgan. Musobaqalarda aniqki mukofotlar ham qo'yilgan. Mukofot bir tomondan qo'yilsa joiz, gap yo'q. Qimor degani nima degani? Lotereya bo'lib qolmayaptimi? Bir tomondan qo'yilyapti mukofot. Odamlardan pul yig'ilmaydi. Bir tiyindan pul yig'ilmaydi, hech narsa olinmaydi. Musobaqani uyushtiradi, musobaqani uyushtirgan odam o'zi mukofot beradi. 100% joiz bu. Zo'r. Endi mahsulot sifati yaxshi emas. Endi hozir odamlar niyati lotereya, ya'ni yutuq olaman deb, misol uchun qanaqadir ichimlik sotib oldi. Ha. İçmasa ham mumkin, to'q borishi ham mumkin. Endi qarang, bu hozir qimor surati qanaqa bo'lib qoladi? Desa, qimor surati bo'lishining 2-3 ta surati bor. Birinchisi, haligi sotilayotgan mahsulotga bu o'zi 10 so'm, lekin 10 so'mni 1 tiyin qo'shib qo'yamiz. Nimaga? O'sha 1 tiyinlar to'planib turib, ularga hammasiga mukofot beramiz. Desa, haligi pul tikib turib, 1 tiyin 1 tiyindan pul tikib turib, haligi mashinani kimgadir yutuq qilib berib yuborish. Bu ayni qimor hisoblanadi. Endi ba'zilar aytayapti, ba'zilar aytayapti. Biz deydi, mahsulotni 10 ming so'm bo'lsa, 10 ming so'mga 1 tiyin ham narx qo'shmaymiz, deyapti. Xo'p, bunda ham qimor bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi qimor. Qachon? Qachon qimor bo'ladi? Qachonki haligi mahsulotni odatda odamlar olmas edi. Olmas edi. Yoki olardi, kamroq olardi. Odatiy iste'moldan yarashasini oladi. Keyin nima qilyapti? Endi deydi, mana shuni iste'moldan ko'prog'ini olsam, mobodo yutuq chiqib qolsa degan niyatda o'lyapti. Desa, bu mana shu monovi mahsulot endi ustiga bir tiyin qo'shilgan yo'q. Lekin mahsulot, asl mahsulot
niyat mahsulotni olishmas, yutuqqa ega bo'lishligi bo'lgani uchun bu lotereyani vazifasini bajaradi. Bu ham ayni qimorni yuzga yuz o'zi bo'lib qoladi. Ya'ni mahsulot sifati yaxshi bo'lmasa, odamlar odatiy holda olmasa, lekin lotereya tufayli sotib olsa, bu joiz emas. Joiz emas. U ustiga bir tiyin ham qo'shganimiz yo'q. Bir tiyin ham qo'shganingiz yo'q, to'g'ri. Lekin sizning mahsulotingizni odamlar o'zi iste'mol uchun olyaptimi yoki yutug'i uchun olyaptimi desa, yutug'i uchun olayotgan bo'lsa, u lotereya bilan bir xil 100% qimor hisoblanadi. Shu yutug'i uchun olayotganini ham ko'rsatib qo'yishyapti-da odamlar. Nima qilyapti? Olib qopqog'ini ochib, nomerini ko'rib turib, o'zini to'yxo'rayotganlar bor. Odamlarga lo'llarga berib yuborayotganlar bor. Bo'lalarga berib yuborayotgan. Demakki, maqsadi mahsulot emas, maqsadi nima? Yutug'i. Bu g'irt qimor bu. Keshbekchi. Keshbek endi bu masalan donalab olsangiz qimmatroq. Optimal olsangiz sal aniqroq, to'g'rimi? Yo'q. Shunga o'xshab. Gohida siz bizdan ko'proq foydalanadigan bo'lsangiz, ma'lum bir qismini sizga qaytarib turamiz degan gapga o'xshash. Buning zarar yo'q buni. Zarar yo'q. Lekin qarang, mana qanaqasida juda ko'p vaziyatlarda, afsuski aytaman, 70 yillik bir davr juda ta'sir qilib qo'ygan qurilish materiali. Har birta prorab hozir qaysidir qurilish materiali olsa, 10% deyarli hamma o'tiradi. Atkat deylardi ilgari, hozir chiroyli so'z bo'lib qoldi, keshbek bo'lib qoldi. Hozir vrachlar shunaqa. Med predstavitel kiradi, doktorga yozdirtiradi. Hozir doktorga kirib nimadir dori bo'lsangiz, orqasida qaysidir med predstavitel o'sha yozdirgan doridan sochi chiroyli gapiraydi, keshbek olib turadi. Qanchalik bu to'g'ri? Buni ham ikki xil yo'li bor. Dorini egasi kelyapti, doktorga aytyapti. Odamlarda bu doridan foyda, bu dori foydaliligidan xabari yo'q, doktor, deyapti. Bizning dorimiz zo'r dori, deyapti. Odamlar buni bilmayapti foydaliligini. Shuning uchun sizga bemorlar kelsa, mana shu dori foydali, haqiqatda foydali. Sizning kasalingizga dori deb bersangiz, o'sha bizni reklamachimiz bo'lgan uchun sizga xizmat haqqi beramiz desa, bu dallollikka kiradi. Doktor ham haligi doktorligini qilaveradi, ham haligi odamni dorisini nima qiladi, reklama qilib dallollik qilganligiga haq olishi halol. Gap yo'q bunda. Lekin buni noto'g'ri joyi shundaki, o'zi mahsulot chatoq bo'ladi. Doktor shuni nima qilib o'tkizsangiz ham 10% sizga. Yo'q. Chim unaqa qilmaydi. Bular ham ishontiradi yaxshiligiga. Raqib ham ishontiradi. Lekin bu 10% beradi, raqibi 5% beradi. Bu 10%iga chalinib buni tavsiya qilyapti. Bu yerda o'sha doktorni diyonatiga bog'liq ishda bu. Yo, halolmi yo'q? Endi qarab turing-da, bu diyonatiga bog'liq, u 5% beraman dedi, bu 10% beraman dedi. O'zi aslida bu kim ekan o'zi doktor? Haligi dorini egasiga kim ekan? Dallol ekan. Dallolni puli halolmi, harommi? Halol. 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 Qurilish materiali. Men hozir remont qilyapman. De, qurilish materialini prorab olib kelyapti. Chekini ko'rsatyapti. Chekida ko'rsatgan, mana 1 million so'mga sotib oldim, deyapti. Lekin o'sha sotib olgan odam menga mahsulotini olib kelib tashlab ketgandan keyin, ertasi kuni do'konga borsa, men 100 mingni kecha olib ketuvdingni beradi. Bu xoinlik bu. Afsuski, bu juda katta xoinlik. Kimga xoinlik? Uyda egasiga xoinlik. Uyda egasiga xoinlik. Uyda egasi prorabga ishonib turib 900 ming so'mlik narsa o'zi 900 ming deganda mana aytishingiz bo'yicha. Yo'q, men ham borsam 1 millionga beradi menga. Endi bu yerda bitta narsa bo'lishi mumkin. Joiz tomoni. Qaysi? Masalan, do'kon egasi, mahsulot egasi aytishi mumkin. Boshqa do'konlardan ham olishing mumkin, ulardan ham olishing mumkin. Lekin sen meni huzurimga kelsang, 1 millionlik narsamni senga 1 millionga sotaman. Seni haqqingni 1,100,000 qo'ymayman. O'zi mahsulotim 1 million. Narxini oshirmasa joy. Oshirmayman. 1 millionga sotaman, lekin sen boshqa do'konlardan olmasdan meni do'konimga kelib olganliging uchun, men o'zimni foydamdan senga dallollik qilganing uchun xizmat haqqi beraman desa, bu joiz. Nimalar ham vodiyga yuradigan taksistlar ham shu-yu. Hozir restoranga kiradi. Har birta passajirlarni ovqatlantirganiga qanchadir olay. Keshbek. Bu joiz, bunchalik joiz. Mana yaqinda nima ko'rib qoldim, bitta narsa xayolimga kelib qoldi, xayriya qilib sotadi. Har birta sochim butilkada mashincha so'm sochim bolalar uyiga xayriya qilib beramiz degan narsa. Men o'ylayman, joiz deb o'ylayman bu narsani, menimcha, lekin
savob nuqtai nazardan savol. De hammaga yetib xayriya qilaman yoki xayriya trening o'tayman deb aytadigan bo'lib turadi. Mana odam yig'adi, topgan pulning hammasini unga berib yuboramiz. Qanchalik bu savob yozdadimi yoki chunki niyati nima? Niyati PR-ku. Niyati biznesni qanaqadir biznesiga qanaqadir foyda ko'rishdi. Savob o'tadimi yoki qanchalik bu to'g'ri emas. Diyonatga mos emas, mos ish emas bu narsa. Juda ko'p haligi qimorlar bor-ku, mukofotlar. O'shunaqa bo'ladi. Nima deydi? Bizga tushayotgan aniqay narsa deydi haligi. O'zi yutib ketadi mashinani, yutib ketish kerak. U yutug'ini ham qo'ymaydi hattoki. Nima deydi? Sizlar deydi, biz sizlarga sotyapmiz mahsulotimizni deydi. Mavoda bizning mahsulotimizda 10 so'mligini 11 so'mlik qiladigan bo'lsanglar, biz ko'proq uni aniqaga o'tkazamiz deydi. Haligi xayriya jamg'ar to'g'ri emas buni. Yo'q, o'tqisin ham, lekin savob bo'ladimi bu narsani yo'qmi? Yoki baribir niyat boshqa-ku. Niyat boshqa. Ashraf Altohona rahmatullohi alayhi degan katta valiyulloh zot o'tganda masjidda pul yig'iladi-yu odamlar ichida. Shu pul yig'ilish joizmi desa, joiz emas deydi. Nimaga deydi? Desa, chunki o'zimda ham shunaqa holat bo'lganki deydi. Hali yig'ib kelyapsa deydi, cho'ntagimni qarasam pul yo'qda deydi. Pul yo'q deydi haliga. Rostdan kelyapti, yig'ib hali odamlar tashayapti, lekin meni cho'ntagimda pul yo'qda deydi. Taraddudim ko'rmayapman. Endi ichimdan deydi, sharmandalikni his qilyapman deydi. Sharmandalikni ham his qilyapti. Hatto ba'zilar nima degandek? Ba'zilar, sizlarda ham shunaqa holat bo'lganmi desam, cho'ntagimdan qo'limni solganman. Bunday qilib turib deydi, xoltaga bunday qilgan bo'lib, qo'limni ochib ko'rganman xolos deydi, qarang. Haligi odamlarning ichida haligi sharmanda bo'lmaslik maqsadida deydi, qo'limni cho'ntagimga solaman, xuddi bir narsani olganga o'xshayman, xoltani ichiga bunday tiqaman ta deydi, ko'p quruq o'zi deydi. Go'yoki odamlar meni bir nima berdi degan. Nima uchun desa, sharmanda bo'lmaslik uchun-da. Shuncha Ashraf Altohona rahmatullohi alayhi buni qilib ehson qilishlik joiz emas degan. Agar ularni ko'ynida bo'lgan deydi, ko'ynida bo'lgan deydi. Haligi sandiqqa tashab ketinglar deganda tashab ketardi ko'ynida bo'lganda. Bunchaligi joiz emas. Nasiya ham ko'payib ketdi oxirgi payt. Hamma deyarli hamma tadbirkorlarni eng katta mavzulardan bittasi. Har bitta treningga borsam, nima qilsam, nima masala desam, o'zano savollarni Yulduz Usmonovasi nasiya. Hammada bor narsa, hamma foyda daftarchada qolib ketyapti-da, mana berish kerak, buncha berish kerak deganda. Endi nasiyaga qarshi har xil instrumentni ishlatishga harakat qilyapti tadbirkorlar tomonidan. Bitta instrument eng ko'p eshitayotgan instrumentlar bu aytilyaptiki, naqdga bersang 100 so'm, nasiya bo'lsa 105 so'm. Joizmi yo'qmi? Taklif vaqtida, taklif berish vaqtida ikkovi narxni aytish joiz. Taklif berish vaqtida. Lekin xaridor tanlagan vaqtda ikkovidan birini tanlashi majbur. Bo'pti, endi bo'pti ekanda, agar naqd qilib kelsam shuncha ekan, nasiya qilib kelsam shuncha ekan deb ketaversa joiz emas. Naqdga shuncha, nasiyaga shuncha taklif beramiz, tanla birini. Yo ikkovini, yo ikkovidan birini tanlaysan, keyin ketasan. Shuna qilsa joiz. Nasiyaga naqdga. Bitta narsani aytaymi? Shu nasiyani yechimi bo'lganmi desa, bo'lgan. Zo'r bo'lgan. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu, Hazrat Ali radhiyallohu anhu bozorga kiradilar. Bozorga kirib, "Ey savdogarlar" deydi. "Shuncha narxga sotaman deb o'tiravermagin" deydi. Arzonroq, arzonroq sotib, odamlarning hojatini chiqarib, pulini olgin, barakasini olgin deydilar. Abdurrahmon ibn Auf bir kuni 1000 ta tuya sotdi. Qiziq joyi, 1000 tuyani olgan narxiga sotdi. 1000 ta tuya sotib oldi. 1000 ta tuyani kech paytga dor olgan narxiga sotib oldi. Odamlar hayron bo'lib, Abdurrahmon ibn Auf haligi borku yong'oqni sharaxlashiga ishqibozman deydi. Siz hoynahoy tuyani bu anaqasiga ishqiboz bo'lmasa kerak, nimadan foyda ko'rdingiz degan. Desa, men tuyani sotib olayotgan paytimda deydi. Bitta shart kelishdi, sotayotgan paytimda deydi. Olgan tuyani olgan narximga sotaman, lekin arqonni, arg'amchisini olib qolaman deb shun bilan sotdim xolos deydi. Keyin nima bo'ldi dedi. 1000 ta tuyani arg'amchisi 1 kumush tangadan ekan, 1000 kumush tanga topdi. 200 kumush tangaga zakot miqdori hisoblanadi. 5 ta zakot nisobini miqdorini bir kunda. Nimaga siz buni qildingiz? Ertaga qimmatroq sotmadingiz desa, ertaga dor yem hashayni solishtirganimda deydi. Bugun kechqurun men olib qolib, ertaman ertaga bozorga olib chiqishligimni yem hashagini hisoblab chiqsam, u menga qimmatga tushib ketar ekan. Shuning uchun men olgan narximga sotdim, lekin faqat arg'amchisini sotmadim xolos. Arg'amchisi endi yem yemaydi, bir joyga tashab qo'yamiz. Sotdim deydi, 1 kumush tangadan 1000 kumush tanga. Qarayinda buni.
Ali, yechimini qarang-da, zo'r anaqasin. Bizda baribir mana ko'p tadbirkorlarda bo'lmoqda yana bittasi, bu sherikchilik. Bugun ham ofisimga kelishdi sherikchilik masalasi bo'yicha doim juda ko'p savollar paydo bo'ladi. Sherikchilikni avvalambor masalan yozma ravishda qilish kerak. Lekin yozma ravishda qilinganda ham juda ko'p masalalar paydo bo'ladi. Deb mana misol uchun bitta anaqa savol sizga-da, mana bir o'zimizni yaqinimizda, qadrdonimizda bo'yotgan narsa. İkide şeri, misal üçün, 100 bin dolar, 50 bin, 50 bin tikdi biznesi. Yani qaysidir şeri çıxıb getmək üçün. Bula tikkən nəsəsi mal. Malga pul tikkən, 100 milli malı, misal üçün, 30 minli notori pul tikib qoygan, ketmeydigan mal. 70 minli abarotda bo'lib turibdi, 30 minli notori olib qo'ygan, yotadi hali, 2 yil sotadi bo'ladi. Endi şeri çıxıb getyapti. Şeri nima deyapti? Mana malımız narxı 100 min deyapti. 50 minni naqd pul berib çıxıb getmoqchi. Naqd olibdi. Chumasi boshqaro naryotaman lahob ketdi. Qaymoqxo'r ekanda o'sha. Bu qanchalik bu ham ibodat deb oldi. Bu ham anjonli bo'ldi dedi. De o'qimagani bilmayapti ular dedi. Shunda bunaqa vaziyatda chiqib ketmoqchiman 50% ni olib chiqib ketmoqchi. Nima ko'rinishda olish? Hozir bu aytayotgan ko'rinish to'g'rimi noto'g'rimi? Nima yo'li bor? 100% noto'g'ri. Bizda sherik bo'layotganda o'zi qanaqa sherik bo'lishni bilmaydi o'zi. Eşikdən kiriyətkəndə qanday kirişdi bilməgən adam çıxışdı qaydan bilsin onlar sən. Ali kiriyətkən adam, hə, şu eşikdən kirəmən ekən, deyib kirsə, kəni çıxıyətkəndə yəm şu eşikdən çıxışdı bilədi. Qaysi eşikdən kiriyəndə bilməyə oturursa qaydan çıxışdı qaydan bilədi o adam. Birinci orunda şeriklikə qoşuluyətkən payıdı da, hazır gündə 5 dənər səni qatdıq itibarqa alış gəri. Birincisi, qayə pul bop oldu, brent pul bop oldu, brent xüsab qalış gəri. İkincisi, köçməz mülkilərdə xüsab qalış gəri qop oldu. Üçüncüsü, stanok, maşina, şun yoxşaş, Ali, faydalanan digər nərsələr, xam, əşya, bunlarda xüsablaş gəri gələr. Törtüncüsü, adamlarda nəsiyə haqlarımız var, onu xüsablaş gəri gələr. Beşincüsü, adamlarda töləşimiz gəri gələr gələr, qarzlarımız var. Şunu xüsablaş durub, bu, həmə şerib oluyətkən adam, məsələn, 50% şerib oluyətkən adam, yürütürgən işgə şerib oluyətkən adam, brendimizi narxı şun çəkən, Şunu, şunca faizi sizi ki, bazarga salıb. Xob, bizi köçməs mülkümüzü şuncası, narxı şuncayken, şunca faizi sizi ki, stanoy, komaşyalarımız, naq şuncası, şuncası sizi ki, adamlarda haqqımız var, o haqqımız yəm şuncası sizi ki, qarzımız var, qarzımız yəm şuncası sizi ki, bilib boyayın. Qoşulışda şuncaya qoşulardı. Çıxıb getirdikəndə ki, desə, mən 50 min tikəmə, 50 min tikmə gənsiz. Siz 50 mində qanca faizini brent getirdikənsiz, Qança faizini köçməs mülkə tikkənsiz, qança faizini homaşı və maşinələriyə, qançasını haqqımız gə, qançasını qarzımız gə tikkənsiz. Hazır bittə-mə-bittə həməsini soplab çıxamız. Yəni, bu adam 50 minməz, bəlkə şu qorxanın 50 faizini alıb çıxıb getirdi. 50 faizini alıb çıxıb getirdi. Bu 50 faizini 20 min borç mümkün, 200 min borç mümkün. 200 min borç mümkün. Nol borçəyəm mümkün. Zor. Üçün də bunlar biliş gərək bunlar sən. Bilişi qoşuluyətkəndə bildirib qoş gərək bunlar sən. Yaxşı. Yəni bitti vəziyyət. Üçte şeri var deyilik. Üçte şeri var, biznes hala faydaki çıxmadı. Hala her ay üçte şeri özünü ulusların nisbətən pul tikiş gerek. Bitti şeri yeti attı ki, bu elimin pulum tükəldi attı. Yetirik 33% deyilik. Bitti şeriyin pulu tükəb qaldı, pulum gördü attı. Lekin, hiç kim pul tikməsə, biznes toxtab qaladı. Yeçim, qanaqa. Şerigidən, özünün şeriklərdən, ya ki, təşqərdən qarz alıb durub, özünün xüsusəsi qoşadı. Qarz alıb durub. Qarz alıb durub. Qarz alıb durub. Notor işgiləyəbdi kəndi. Mutlaka notor işgiləyəbdi kəndi. Qarz, üçdə şerigdən bitəsə etu atdı, mən sən qarz verib duramən durub. Hə, o notor işgiləyəbdi kəndi. Çünki bu iş olmayabdı biznesi axırı geçə. Qarəndə, bizneski iş olmasa, birinci orunda qol vurmasını kərək idi. Hali, xalqımızı bir anıqası var, hünik bir maqalı var. Aliyə, atdı egəri bolərkən, ınqə bir kişi çıxarəkən. Orqasıda egəri yox cəyi bolərkən, gəhədə azğırraq atıb olsa, o batarəkən orqasıda. Əvvəl mingəşməngin idi, atka. Egərsiz cəyi mingəşməngin idi özü. Mingəşkən indən ki, indi orqam ardıdır demədən indi. Geçim, qanaqa. Yeçimdə eyni doğrusu, o adam bilən şartlama tüzük gəri başıda.
pulin yetmay qolsa nima qilasan degan. Pulin yetmay qolsa, xo'p, mana shu 33% ga kelishdik. Mabodo yarmida yetib qoladi. Kelishligi, u odam aytgan pul tikaman degan. Xo'p. Hozir mingta bahonasi bor. Uy muammo, u muammo, bu muammo pulim yo'q deyapti. Uni nomidan bo'lsa ham qarz olib tikilinadi endi o'rtaga. Yo'q deyapti. Endi, xo'p, u odam yo'q deyapti. Bu odamni ulushini sotib olish joizmi? Joiz. Endi narxini kelisha olmayapti ulushda. Bu odam katta pul so'rayapti ulushiga. 100 so'm so'rayapti. Men o'ylaymanki, bu 100 so'm emas, 10 so'm deb o'ylayman. Juda ko'p pul so'rayapti. Qanaq kelishdi? Buning uchun o'sha narxni belgilovchi odamlarga murojaat qilinadi. Odatiy qoida shu. Sen bilan men ikkovimiz kelisha olmaymiz baribir. Sen ko'proq xohlaysan, men arzon xohlayman. Shuning uchun biz uchinchi shaxsga murojaat qilamiz, majburmiz deymiz. Sen ham tanla, men ham tanla. Kim narxlar bersin? Adil bir narxlovchini oldiga boramiz. Bundan boshqa yo'l yo'q. U narxlar beradi, keyin sotib olinadi. Shu o'zi. Odatda masalan, nima deydi? Bu shariatimizda rosa ko'p o'rinlarda ishlaydi. Nima deydi? Xotin bilan nikohlanibdi-yu, mahrni kelishmayapti-da. Kelishilgan. Endi mabodo-da endi narxini chiqarish olmaydi. Nikoh bo'ldi, to'ydan keyin siz menga mahr bering deyapti. U xotin ko'proq talab qilyapti, er bo'lsa ozroq berish talab. Nima qilinadi desa, u mahr misl degan narsaga murojaat qiladi. Sen o'zi qanaqa qilsang, qarindoshlaringa qanchadan mahr berilinadi? Yur, o'shini aniqlab kelib, o'shini beramiz deydi. Tushundingizmi? Bunga o'xshash ko'p narsalarda mahr misl, ajr misl degan narsalar bor. Albatta shunga murojaat qilinadi. Oxirgi savol. Endi O'zbekiston sharoitida siz men boy etdingiz, farovonlik misol qilib keltirdiz. Lekin O'zbekiston sharoitida bor narsa ko'p yil hamma ham soliq to'lamagan. Soliq davlat byudjetiga tushadigan narsa. Davlat byudjetidan pensionerlar bor, studentlar bor, davlat ishchilari bor. Oxirat kuni to'lamagan soliqlar ertaga 33 million aholi yig'ilib mani haqqim ber deb turib oladigan qarzmi to'lamagan soliq yoki bu gunoh darajasi mana shu hukmi qanaqa? Birinchi masala hukumat xalqiga soliq solishi mumkinmi yo'qmi degan masala. Mumkin. Hukumatda shunga ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa soliq solishi mumkin. Ba'zi mamlakatlarda bunga ehtiyoj yo'q ekan. Masalan, Bruneydan kelgan odam aytdi, Bruneyda unaqa soliqlar yo'q dedi. Unaqa. Demak, qaysidir mamlakatda ehtiyoji bo'ladi, qaysidir mamlakatda ehtiyoji bo'lmaydi. Mamlakatda ehtiyoji bo'lsa shu soliqni solishi mumkinmi? Mumkin. Gap yo'q bunga. Shu soliqqa itoat qilish xalqni zimmasiga solingan soliqqa itoat qilish vojibmi, vojib emasmi? Vojib. Vojib. Endi ikkinchi masala. Ikkinchi masala. Soliqni nimadir, nima uchun ular soliqdan qochyapti? Sababi nima? Ish yuritayotgan bo'lsa, haligi pul cho'ntagiga tushayotgan bo'lsa, obrotlar bo'layotgan bo'lsa, nimaga soliqdan qochasan? Nima sabab? Nimaga? Sen din diyonatli insonsan. Namoz o'qimasa ham, bo'laga o'qimasa ham, hali chesni bo'ladi inson diyonati bo'ladi-da baribir shunda. Nimaga qochyapsan? Qochishingning sababi nima? Urf. Bittasi urf bo'lishi mumkin. Ikkinchisi soliq adolatsiz bo'lib qolishi ham mumkin. U ham. Chunki konkurent to'lamasdan siz to'lasangiz, bu narxda sota olmaysiz. Endi shuning uchun uni o'rganish kerak. Qaysi vaziyatda? Agar adolatsiz holatda bo'lsa, uni yo'li boshqa, uni hukmi boshqa. Yo'q, falonchilar ham to'lamayapti-yu, deydigan bo'lsa, soliq adolatlik, lekin falonchilar to'lamayapti-yu, qiyomatda qarzdor bo'ladi. Mana shu kungacha, mana shu ko'rsatuvgacha, misol uchun, shu narsa bo'lib kelgan. Shu ko'rsatuvdan kelgan, tavba qilib, bu yog'iga hammasini to'lab, eski qarzini summasini ham bilmaydi ko'pladi, o'zi qancha foyda ko'rayotganini ham bilmaydi ko'p tadbirkorlarda. Yechimi qanaqa? Yechimi shu inson bo'ynida katta qarz bo'lsa nima qiladi desa, qudrati yetganda qarzini sekin-sekin uzib boraveradi. Imkon topdimi uzishga harakat qiladi. Imkon topdimi uzishga harakat qilaveradi. Bu xalqdan qarzdor bo'lish bor-ku, bitta shaxsdan qarzdor bo'lishdan juda og'ir bu. Boshqa tomoni ham bor-da bu narsa. Juda og'ir. Davlat byudjetiga tushgan pul o'zimiz bilamiz qanaqa taqsimlanadi. Aytayapman-ku. Yo'q, mana davlat byudjetida yo'q. Pensioniyadan tashqari ko'p bo'lgan keshbeklar bor. Deylik chiroyliroq qilib. Biz bilamizki, sochma hozir 100 so'm soliq to'lasa, 20 so'm 30 so'm o'g'irlanadi. Bilib turib.
yaxshisi men o'sha 100 so'mni byudjetga to'lamaydi, 100 so'mni men bir qiynalgan odamlarga beray. Yo'q. Deysh qancha deydi to'g'ri? Birovni haqqini birovga berish ma'do bo'lmaydi. Birovni haqqini birovga berish ma'do bo'lmaydi. Biro har kimda haqqini o'ziga berish kerak. To'g'ri, bu yerda tadbirli bo'lish kerak. Masalan, hozir xayolimga kelmayotgan bo'lishi mumkin, lekin bittasini misol keltirib bera olaman. Ashraf Altohona rahmatullohi ko'p zikr qilishga majburmiz, chunki bu 21-asrda mujaddidi bo'ldi u holda. 20-asrda mujaddidi bo'ldi. Nima deydi? Shogirdlariga aytar ekan. Shogirdlari ijoza olgan, tasavvuf borasida, ilm borasida ijoza olgan. Bir kun bittasi kelibdi. Kichkina bolasi bor ekan. Bo'yi kichkinaroq ekan. Bunga yoshi nechida debdi? 12 yoshardan balat ekan. 12 yoshlarga 50% miki haq to'lash kerak ekan. 12 yoshdan pastiga bilet olinmasa ham yoki bir necha foizdan mana qilinar ekan. Bunga yoshi nechida dedi. Yoshidan shu yoshni aytdi. Ya'ni 50% to'lanadiganini aytdi. Xo'p, yaxshi. Bunga necha foizlik aniq bilet oldingiz dedi. 50%likdan pastroqini aytdi. Aytdim, men sizga bergan ijozamni qaytarib oldim dedi. Men sizga haligi xalqqa xizmat qilib, murshidlik qilish, xalqni to'g'ri yo'lga boshlashlik uchun bergan ijozamni qaytarib oldim. Qaytib bu vazifaga qilmasin, odamlar senga murojaat qilmasin, sen maslahatam berma dedi. Nimaga? Iyi, sen 12 yashar bola, 14 yashar bolaga to'laydigan pulni to'lashdan o'rniga undan pastiga to'laydigan narxni to'lab turib, men oldimga kelib so'plik qilyapsanmi dedilar. To'lama dedilar. Qarang. Endi bu haligi boshqa ba'zi o'sha o'rinda bitta savol berib qoldi. Hazrat, men shoshilib kelib qoldim. Ularda juda hali eshik yo'q-da, endi qadar. Poyezdda eshik yo'q. Yugurib chiqib olasiz, yugurib tushib olasiz. Shoshilib kelib qoldim, bilet ola olmasdan yugurib chiqib oldim. Buni yechimi nima dedi? Qani men yechimda endi bu ham. Bilet ola olmadim, chiqdim. Tushib ketaveraman endi. Yechimi nima dedi? Yetib borganingizdan keyin chiqqan joyingizga to'g'ri qayta bilet narxini yechib bo'l. Chunki bir xil bo'ladi-ku, ketishga ham, kelishga ham. Demak, ketib olishga bilet olmadingiz, qaytishga o'sha joyga to'g'ri biletni narxini yechib bo'l, paloncha. Shunday biletni sotib olingda yirtib yuboring. O'sha siz to'lagan pul o'sha foiz anaqasini egasiga o'tib ketadi. Bu bizi ustozlar bor-ku, biz shu devant ustozlari haligi nafil ibodatlar bo'lsa, ancha-muncha birovlarga ehson bo'lsa, e'tibor qaratishmagan. Lekin birovni haqqi bo'ladigan bo'lsa, ey deb turib olgan. Hatto aytayapman-ku, hali bolasiga 50% to'lashdan o'rniga undan pastroq to'ladim. Qaytdim, ijoza yo'q endi sizga bu. Qaytib odamlarni to'g'ri yo'lga boshlamang. Halol haromdan ajrata olmaydigan inson qanaqa qilib odamlarni yo'lboshchilik qila olasan? Deb turib qaytarib olganlar qarang. Haliginga bo'lsa yechimni u bergan. Hut shunga o'xshab, hozir bizga ham xalqimiz mabodo shu o'shna ishlar qilgan bo'lsa, haq bo'lsa, haligi haqiqatda shu noto'g'ri qilgan shu ishni bo'lsa, nima qiladi? Sekin-sekin o'shinga o'xshash bir tadbirini topadi. Mumkinki o'ylab netsak topishimiz oson, uni ham yo'lni qilishimiz mumkin. Katta rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Mana shuncha bilim oldik, shuncha nima deydi? Qanchalik ko'p xato qilayotganimizni shunaqa suhbatlashib o'tirganda anglab yetar ekan odam. Bir ko'p baribir tadbirkorlar bilan o'zingiz suhbatlashasiz-da, bir jamlangan holda qanaqadir bir oxiriy tavsiya bersangiz, nimalarga ko'proq e'tibor bersin tadbirkorlar? Qatti ko'proq xato bo'lyapti, qatti ilmsizlik tufayli noto'g'ri yo'lga qadam bosilyapti. Alisher aka, 70 yillik biz o'sha iqtisoddan uzoqlashganimiz bor-ku. O'sha iqtisodda mag'lub bo'lishimiz ham bekorga bo'lmaganda, ilmsizligimizdan mag'lub bo'ldik. Mag'lub bo'lganimiz uchun alamini totyapmiz. Totishga ham majburmiz-da endi. Mag'lub bizmi, totiymiz-da endi alamini endi. Bu endi nima qilish kerak? Bu narsani o'nglashlikni bitta yo'li nima? Alloh rozi bo'ladigan, Alloh barakasini yog'diradigan to'g'ri yo'lni, adolatni, birovni haqqini, hukumatni haqqini degan narsalarni hisob-kitobini olishni boshlashimiz kerak. Birinchi o'rinda. Chunki bitta odamning haqqini yeyishlik u qiyomat kunida uni bitta odam bilan hisob-kitoblashasiz. Millionta, 36 millionta odamning haqqini bir-biriga mashna qilib yuborishlik bu juda qiyin, buni javobgarligi og'ir. Shuning uchun birinchi o'rinda nima deydi, qilayotgan farza ayn shu ilmni o'rganish. Odamlar og'zi ochilib qolyapti. Kecha trening o'tkizdik. Namozni farzi bor, tahoratni farzi bor, shu savdoni ham farzi bor, bilasizlarmi dedim. Desam, hammasi nima deydi? Hech ham eshitmagan ekanmiz, deyapti.
Bu mesela oturgarlarda kahancası namaz son ilimli insanlar. Ne dedi? Sodoniye farzı var mı diyordu. Sodoniye farzı var. İşte taharat, kıble, yüz, satır avrat, kıbleye karar, niyet yokşagen sodoniye farzı var. Bir ortası bilmedi kanayım. Bitti hem adam bilmedi ya. Bu kanaklı bende bu baraka girişi mümkün, kanaklı bir taraqqiyot girişi mümkün. Sekin sekin boshlashimiz kerak. Abdumandan degan bittasi chiqqan, cholapulcha bo'lsa ham sal o'rgatgan, nimaga harakat qilmagansan deyish mumkin. Nimaga bu iste'dodingni to'liq foydalanmagansan, dunyoning eng katta-katta mamlakatlari bilan shartnomalar tuzmagansan, iste'dod berdim senga ham o'shnaqa desa, men bilmaganman desa, Alsher chiqarib qo'ygan edik. Qo'lingdan o'sha olib borib, shartnomalar tuzib berishga yordam beradigan. Nimaga sen murojaat qilmading deyish mumkin. Endi ilmga qaytaylik de eng aniqasi. Mana xulosam bugungi anaqamizdan, suhbatimizdan. Musulmonchilik, islom bu faqatgina namoz o'qish emas. Ha. De, joy namozni teshib yorvorsa ham, bu yerda hayotda mana shuncha xato qilganmi, baribir nojoiz. De, ya'ni faqatgina namoz emas, balkim ilmi ham, siz aytganingizdek tijoratni farzandni o'rganish, harqat aytganingizdek mana soliq to'lash, bu ham bitta anaqa katta mavzuda, mana bunday qarasangiz, kimdir harqatda majbur to'lamaslikka, kimdir kimgadir prosta urfga kirib qolgan bu narsalar. Menimcha ko'p narsani ustida o'ylab, ko'proq ilm olib, mana yaxshi siz ham mana Alloh rozi bo'lsa mana kurslar qilyapsiz, o'qituvchilar qilyapsiz. Shunaqa joylarga ko'proq qatnashib, ilm olib, menimcha shu hayot tarzimizni to'g'irlasak, sizga ham ko'p sadaqa-i joriy yoziladi degan umiddamiz. Inshaalloh. Shu umiddamiz bizam. Alloh rozi bo'lsin. Shu umiddamiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Xudo xolasi yana ko'p suhbatlashamiz. Inshaalloh. Inshaalloh. Bu narsa yaxshi. Salomat edik o'sha. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Diqqat konkurs. Aynan shu videoning tagida eng zo'r izoh qoldirgan muxlisimizga 1 oylik biznes davolash kursimizga 10 million so'mga voucher beramiz. Shaxsan o'zim 26 avgust kuni izohlarning ichida eng qizig'ini tanlab olaman va Telegram kanalimda e'lon qilaman. Do'kon deganingiz bu do'kon alohida biznes. Raqam bo'lmasa men hayotni tushunmayman. Ukamandagi bermasangiz qancha foyda ko'rasiz, ukamandagi bersangiz qancha foyda ko'rasiz. Raqamlashtirishga harakat qilamiz. Bu narsani raqamda o'lchashga harakat qilamiz. Oddiy matematika-yu. O'zingizlar mahsulotlaringizni tashqari boshqalarga mol olib kelasizmi yo'q? Chilini A nuqtadan B nuqtagacha suvni to'kmasdan olib borish. To'g'ri baho beraylik deydi hammasi.